Chidaganlar chiqar taxtga, erishganlar ishqiy baxtga, qomatlarni kalovlatar, vujudlarni ololatar. Muhabbatni chiqargandi chidaganga, gohi azob, gohi rohat jonu tanga. Shoxli hayvonni haqqi, shoxsiz hayvonga olib berilarga. Nima uchun menga aynan Orfal Mahsun mahram qilishyapti. Biz o'sha kunning o'ziga Makkaga ketdik Ka'batullohga umra safarini qilish uchun. Nima uchunki umra safarini o'tamasdan katta haj safari qilib bo'lmas ekan. Lekin biz mustaqillikka erishganimizdan keyin shunaqa bir nohaqliklar, tazyiqlar, qanaqadir neobjavlenniy urushlar sizga nisbatan, sizga san'atingizga nisbatan. Qarang, Alloh chaqirmasa, tahorat qilishni bilmaydigan odam ham chaqirar ekan. Subhanalloh, Arofat tog'ida o'tirsak, yomg'ir yog'yapti, hamma chiqib yig'layapti. Men bola bo'lganman. Nimaga yig'lashyapti desam, Allohning rahmati yog'yapti, bu yerda yomg'ir juda kam yog'adi deyishdi. Translyatsiya ketayotdiki, La mabruk Hoji Akbar. Muborak bo'lsin, Hoji Akbar bo'ldinglar. Endi Hoji Akbar ta'rifi nima deb so'rasangiz, Allah Akbar deymiz, Allah büyük degani. Hoji Akbar degani hojilarni büyüki bo'ldinglar. Juma kuni endi maşallah agar 3 million odam yig'ilgan bo'lsa, Saudiya ko'chib chiqdi, 7 million oshib ketdi odam. Qilayotgan amallarimga Alloh menga bunaqa mukofotlar bergan, men bilmayman. Alloh chaqirmasa, dunyolar qo'lida bo'lgan odam bormasa ekan. Mana ketyapman degan joyimda 3 martadan qovatman. A buni berganimni qo'yaver, uni oxiratda o'zim savol javobi bordir. Endi kimgadir berdimsin edi, kimgadir bermasdi. Xor bilan aytamiz-ku, biz labbayk Allohumma labbayk bo'lib yotdi-da, odamlarni etib nolasa, odamlar men xudoman deb bordi-da, tushunasizmi? O'sha ko'ynagimni nechi zamon rahmatli Shahnoza bonu gapirib yurdi. To'g'ilga turmushga chiqqanman. Bitta o'g'ilga turmushga chiqish qanaqa azobligini ko'pchilik biladi. Juda ham bilganman, menga afsus. Lekin xo'p, bitta savol, Mohira opa. Bermasam bo'lmaydi, u meni ham dardim. Kapilman degan odamdan aytganmisiz, so'rab olganmisiz? Yo'q. Hech kim hech kim hayotiga kafil bo'lish kerak emas-da. Men o'zim uchun kurashmasam, o'zimning haqqim uchun yelib yugurmasam, o'zimni o'zim oyoqqa qo'ymasam, meni uchun hech kim hayotda harakat qilmas ekan. O'zimni nima qilsam ekan, mashina tegib olib chiqib tashlasam ekan, qattiq zahar topsam o'laman, ichaman. Yurib ketganday bo'lib ketadi, je bo'lmasa. Nega uylantirdingiz bolangizni? Bitta o'g'il bo'lgan. Obatar kansi oldingizda. Aytmoqchimanki, hozir bizlar ko'rayotgan qaynilik kelinlardan mamasidan chiqib ketmas ekan, qaynilik qilgan ozori chiqib ketmas ekan. Lekin tushgan kunimdan chiqib ketgan kunimgacha oyjon deganman. Bir marta oy demaganman. Oy deb o'rganmaganim uchun oy demaganman. Chiqib ketayotganimda ham xayrlashib, oyjon, mendan rozi bo'ling desam dotlar borgan. Men o'zimni avliyoman, farishtaman demayman, lekin yoshlarni bilmaganini kattalik ko'rpa bo'lish kerak. A bolamni yetim qilmagin desa bo'larmidi? Bor shunaqa erkaklarimiz, mart, chapani. Ayniqsa rahbar erkaklar. Alloh menga nimaiki bergan bo'lsa, hammasiga hamd sanodaman. Assalomu alaykum, YouTube'dagi qadrdonlarim. Ko'rsatuv avvalida bosh homiyimiz Artur Mebellar uyiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, men qahramonimni kutib olaman. Assalomu alaykum. Va nihoyat, meni yoshligim siz. Yaxshi, siz bo'lmasiz. Yaxshi keldingiz. O'zingizchi? Yo'q, endi bilaman, uzoqda. Ham probka, ham anaqa. Uzoq joy. Bilaman, qidib topsam. Azizlar, bugungi qahramonimiz ko'pchiligimizga tanish, ba'zi birlarga notanish Mohira Asadova. Xush kelibsiz Mohira opa. Xush vaqt bo'ling. Mohira Asadova 1966-yil 16-sentyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilada 3 o'g'il, 3 qiz bo'lishgan. U Toshkent shahridagi musiqa maktabining rubob sinfidan dars olgan va mehnat faoliyatini dutorchi qizlar ansamblidan boshlagan. U ko'pgina respublika va xalqaro musiqa tanlovlari g'olibi. Ijodiy faoliyati mobaynida 4 marta tomoshabinlarga yakkaxon konsert dasturini taqdim etgan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Avstriya, Fransiya, Italiya, Ispaniya, Turkiya kabi davlatlarda gastrol safarlarida bo'lgan. Mohira Asadova
O'zbekiston Respublikasi Turon fanlar akademiyasining akademik ko'krak nishoniga ega. 2020-yili esa madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni bilan mukofotlangan. Bir o'g'il farzandi bor. Bugungi suhbatimizda uning hayot so'qmoqlaridagi mashaqqatlari, ijodidagi quvonchu tashvishlari, turmushdan yegan mushti va boshqa savollarimizga javob olamiz. Avvalambor yodimasdan kelganingiz uchun rahmat. Juda ham kamdan-kam intervyu berar ekansiz. Sabab nima? Kam intervyu berishingizga? Avvalambor siz orqali mana shu efirni tomosha qilib turgan barcha yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz, muxlislarimizdan ko'rishib olmoqchiman. Assalomu alaykum. Hammanglar xush kelibsizlar bugungi bizni dildan suhbatimizga. Bilasizmi, ko'p ham unaqa ortiqcha gapirishib, o'zimni ko'p nima deydi, reklama qilish juda ham xohlamayman. Siz o'zingizga bir necha marta rad javobini berdim. O'zim xijolatdaman, tushuntirdim sizga hammasini batafsil. Siz ham ko'p savollardan charchaganman, gap-so'zlardan uzoqroq o'zim chiqolmadim. Shu xohlayman. O'zi azaldan xohlardim shu narsani. Lekin oxirgi paytlarda, ayniqsa mana shu pandemiya kunlarida ko'pchilik uyda o'tirib qolgan tanishlarimiz, konalarimiz, do'stlarimiz mana shunaqangi YouTube kanallari ochishib, san'atkorlarni, mashhurlarni, taniqli insonlarni o'zlarini kanallarga suhbatga taklif qilishdi. Xususan, men ham 1-2 marta shunaqa suhbatlarga bordim. Achindingiz? Achinmadim, Shohroxon, achinmayman, yo'q. Men yuqorida aytganimdek, cho'chib qo'yganda intervyu sizni. Yo'q. Ancha ko'ndirdim. Juda ham xohlamayman. Mijim-mijim, nimaga desangiz, agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, men asosan o'zi Facebook'daman. Instagram'da ham, mana Facebook'dan topdim. Profilim yopiq. Chunki istamayman, men nima deydi, tashqaridan tomoshabin sifatida kuzataman hammani. Nimaga siz yo'l qo'ymaysiz insonlar sizni kuzatishga? Yo'q, men yo'l qo'yaman, lekin shu narsaga guvoh bo'ldimki, troll deyishadimi bugungi kunda? Nomi, ismi, rasmi, kasbi, umuman noma'lum shaxslar tomonidan arziydigan insonlar, arzimaydigan insonlar o'sha tanqidlarga yoki bir qo'yishlarga lozim bo'lgan insonlar va umuman bu narsalardan yiroq bo'lgan insonlarni ham qorishtirib tashlashyapti. Tushunyapsizmi? Mana shu narsa men ayol sifatida juda ham ko'p dilim og'rigan sabablar bo'ldi. Menga emas. Haligi aytib o'tganimni kuzatib o'tiribman. Shunaqa bir insonlarni ham shaxsiyatlariga tegadigan juda ham qo'pol so'zlar, noo'rin tanbehlar, qanaqadir tanqidlar qilishyapti. Lekin bor shunaqa sabablarga loyiq insonlar ham bunda kirib o'qisangiz, ha, xalq bilar ekan, demak, shu narsalarni ham deb o'tib ketasiz. Shuning uchun men istamayman. Kimlar bilandir haqingizni nohaq, nohaqni haqlab o'tirishga, kimlargadir o'zingizni isbotlab, men undoq emas, men bundoq man deyishga, men bunaqa narsadan juda yuraman, Shohroxon. Men nima deydi? Och qornim, tinch quloqim deydimi? Bizning o'zbek maqollarimiz. Menga hech kim ortiqcha gapi kerak emas va o'zim ham agar meni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boradigan do'stlarim bo'lsa, bilishadiman, hech kimni hech qachon na tanqid qilmayman, na shikoyat qilmayman, tim bo'lib men haqorat umuman qilmayman. Chunki istamayman. Ali aqlni odobsizdan, ahmoqdan o'rgan deydimi? O'zimga xulosa qilamanki, demak, mana shu narsa mumkin emas. Menga yoqmagan narsa boshqa insonga ham yoqmaydi. Pichoqni olding, o'zingga ur deydi, og'rimasa birovga urgan deydi. Men o'zimga ma'qul qilmagan his-tuyg'ularni men hech qachon birovga lozim ko'rmayman. Shu qatorida men istamaymanki, men tanimagan, men bilmagan, men hayotimni, men ichki dunyoimni bilmasdan turib kimlardir noma'lum insonlar, kimlardir shaxsiyatiga tegishi men uchun juda katta bir fojia deb hisoblayman. Shuning uchun men istamadim. O'sha 1-2 ta bergan intervyularimda ham kirib o'qidim. Deyarli 99.9% ijobiy. Bu meni yutug'im. Lekin baribir ham 1-2 ta shunaqalar chiqar ekan. Bu siz iloji yo'q. Lekin boshqa suhbatlarni, boshqa insonlarni o'sha intervyularni ko'rganimda haligi yuqorida aytgan gaplarim
тарозы палласын басып кетіпті. Өзім есімге түскенде ойлаймын, шу аял қапа қып қойды ма? Нима деп ойлап отырсың? Қанша күтсе аппесіз? Нима деп ойнап отырған екенмін? Мұнша өзім таразыға салады деп отырмынкілер. Сіз ең чиройлы муамиле қылған санаткорлардан боласыз, ішаның. Машаллах, рахмат. Ішаның. Нафатки. Мен роза қыжалат болдым. Есімге түсіп қалғандар. Мен шу аялды мен қапа қылдым ма? Менге нима деп ойлаған екенмін? Бұл аял мұнша өзін базарға салады дедім екен. Деп өзімнен қыжалат болдым, деп. Мен рахмат, тор түшінгеніңіз үшін. Кемдан кем инсонлар мынаға тор түшінеді. Сізге рахмат шу шароитты біліп. To'g'ri xulosa qilganingiz uchun. Siz ham taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat. Sizni ko'plab dutorchi qizlar ansambldan chiqqan deb o'ylaydi. O'zi aslidachi? Aslida ham shu. Aslida men o'zi toshkentlikman. Bilasiz, toshkentliklardan juda ham kamdan-kam san'atkor chiqadi. Qattiq kurashli bo'lish kerak juda qattiq kurashli bo'lgan. O'zi bolaligimdan onam rahmatli doim aytadilarki, sen tug'ilganingdan o'zi axborot musiqasiga o'yinga tushardin dedilar. Agar men xosh xonanda bo'lmaganimda balki raqqosa bo'larmidim deb ham o'ylab qolaman go'da. Xullas, o'rta maktabni o'qib yurgan pallalarimda o'sha Chilonzordagi 6-chi bolalar musiqa maktabiga rubob kursi bo'yicha onam meni ta'lim olishga berdilar. Va mana shu musiqa maktabida ilk сабақларым алдым. Санаттан шы нота бармы, сольфеджи, оркестр. Ва хакеза, мана шы фортепианадан башлап, өзіміз спецош рубабторларымызды. Анықсан, ман кичкенейін, азған қыз бөген ман. Рубабыны біласыз, дастасы ұзым болады. Ман қолым етмеген, манге кичкене дұты рубаб берішкен. Яни, прима рубаб дейлады. Прима рубабыны чалыш жүді қиын, қайсы манады. Технически deyiladi. Bu narsa juda qo'llaringiz, barmoqlaringiz tez ishlashi kerak. Va mana shu maktabda o'qib yurgan pallalarimda 1979-yil men eski shaharda Yo'ldosh Oxunboboyev tuz teatri bor, bilasiz, shu yonida madaniyat uyi bo'lardi. Yo'ldosh Oxunboboyev nomidagi. Mana shu madaniyat uyida o'sha pallalarda hali televiziya radioda dutorchi qizlar dastasi tarkib tashkil qilinmagan, lekin shu madaniyat uyi qoshida ustozimiz Abdusamad Ilyosov boshchiligida dutorchi qizlar ansambli tashkil etilgandi. Ya'ni bu qizlar havaskor qizlar, maktab o'quvchilari, o'zimning tengdoshlarim. Mana shu dastada qatnashib yurgan pallamizda hozir hammamiz uchun mashhur bo'lgan Xalqlar do'stligi saroyini ochilish marosimi bo'lgan. Va mana shu ochilish marosimiga endigina O'zbekiston radiosi va televiziyasi qoshida ustozimiz O'zbekiston xalq artisti G'anjon Toshmatov rahbarligidagi dutorchi qizlar dastasi tashkil etilgan. Va mana shu ikkita dasta qizlari va yangi tashkil topgan ansamblimiz qizlarini ikkita pallada o'tkazib sahnani birinchi va ikkinchi qatorda hozir tiqilib tushib ketdi bu. Pochka salamni istaydi. Bitta suv ichib oling. Bemalol. Xolesterin. Yo'q, temit. Shunchalik erkaklardan bezormisan? Juda ham Muhammaddan bezorman. Telefonimni topa olmadingiz-ku? Telegramda o'tdi ham yopib qo'yganman. Tanimagan odamlar, bilmagan odamlar nomeringizni topib olsa, yozaverar ekan, chizaverar ekan. O'shuncha bezorlikka. Hozir gapim. Menga tegmanglar, men sizlarga tegmayman. Och qornim, tinch qulog'im. Nimaga unaqa xulosa qildingiz? Erkaklardan bezorsiz deb. Erima gapirma dedingiz-da? Ha, yo'q, men bezor bo'lganman, uni bitta turmush qilganman. Hayot shunaqa qilib qo'ydi men. Men u paytda va artist bo'lganman, hech ham artist bo'lmaganman-da. Hozir sodda bo'lganman. Mana shu torchi qizlar ikkalamizni ikkita dastani yig'ib shu kantda konsert davlat tadbirida biz tashkillashtirilgan qatnashganmiz va shunda o'sha ustozimiz G'anjon Toshmatov nazarlariga tushgan, mana bilmadim bir kun yonlariga chaqirib, "Sen bizni dastamizga o't" dedilar, ansamblimizga. Mana opalaring bilan birga ishlaysan, televizorlarga chiqasan, ashulalar o'rganasan dedilar. Endi men bolaman. Faraz qiling, o'rta maktabni 7-sinf o'quvchisi, 14 yashar qizaloqman. Endi
otamni, onamni qo'ynida baxtiyor oilada bekamukot, maza qilib o'ynab kulib o'sib yurgan qizaloqman. Bunaqa narsalarni hali tushunmayman, ish nima, davlat ishi. Bu endi dom kultura, dom kultura borib keladigan o'zimiz uchun bir hobbi deydim, borib yurganman. Xo'p bo'ladi dedim, ketdim. Xullas kallam hali pasport olmaganman. Metrka deyilardi, hozir tug'ilganlik haqida. O'sha hayron qolma, mumkin bo'lganmi u paytda? Xalas qiling, mana shunda o'ylab qo'rqib ketaman. Hozir paytda ittifoq davri, Soyuz davri, qarang. Hamma narsa KGB bilan hal bo'ladigan paytlarda, ayniqsa bunaqa katta dargoh bu SSR tarkibidagi O'zbekiston radiosi va televideniyasi davlat qo'mitasi bo'lgan. O'z SSR televideniya radio komitet. Endi faraz qiling, mani ustoz chaqirvatdilar bir kun. Zato poraga kirmabsiz. Yo'q, yo'q. U paytdagi poralar bo'lmas. Yoki konfetka bo'lmagan ekan, qarang mana. U paytda haqiqat bo'lgan ekan. Men ko'p narsani taroziga solaman hozir. Xullas, o'shanda ustozim bir kun chaqirdilar, oradan 1-2 hafta vaqt o'tdi, sen beri kel dedilar, tanaffus paytimiz. Borsam, hujjatlaring tayyor bo'ldimi dedilar. Nima deyishni bilmayman. Endi ustozim o'sha pallada 66-67 yoshar inson edi ekanlar. Men uchun endi juda salobatli. Hammamiz uchun. Institut o'qishadi qizlarimiz, konservatoriya, teatralniy, madaniyat va hokazo. Endi men maktab o'quvchisiga o'ta salobatli ko'ringanlar. Hayqaman gapirishga. Nega indamay turibsan dedim, aytdim, ustoz bir narsa desam maylimi? Ha. Pasportingni olib kelgin, bu deb so'rayapsiz. Men hali pasportim yo'q dedim. Iye dedilar. Qanaqasiga dedilar, men faqat tug'ilganlik haqida guvohnomam bor. Hali 16 yoshga kirmadim. Necha yoshsan dedilar. 14 yoshman, 2 oydan keyin 15 yoshga kirishim kerak. Nima, 9 yosh bo'lganmisiz yoki odam? Yo'q, kichkina qiz bo'lganman. Kichkina men bunda. Ovozingiz. Bitta bantik fartulada boraman maktab o'qisin. Ba'zi qilib qizlar minib kulib oldilar o'zlari askarchi Hazil Mutoyibani yaxshi ko'radigan juda ham shohshodon inson edilar. Ba'zi qilib kulib oldilar deb. Ha, bo'lmasam enangga ayt dedilar. U paytda rayono, garano degan narsalar bo'lardi. Xullas, 1981-yil 15-sentyabr kuni meni qonuniy mehnat daftarchasi bilan O'zbekiston radio va televiziya qoshidagi torch qizlar ansambliga xonanda qilib ishga olganlar. Va o'sha kunni ertasiga 16-sentyabr kuni 15 yoshga kirganman. Endi mana bu yil 2021-yil roppa-rosa 40 yil bo'ldi. Meni qonuniy mehnat daftarchasidagi ishlagan. Hech uzilmaganmi? Stajim yo'q. Uzilmagan. Yo'q. Nimagadir o'sha kamnamo zapet haqida gapirmayman deyapsiz, baribir kamdan bo'lib qolganingizda ham ijod qilish to'xtatmagan ekansiz-da. Yo'q. Lekin bizning uchun ko'rmay qolganlar nazaringizda to'xtatgandirman, lekin haqiqiy yuragida e'tibor san'atkor bir soniya ham yasha olmaydi. Dilga yaqin qo'shiqlaringiz bilan xalq e'tiboriga juda ham tez tushdingiz. Bu nimani evaziga nima deb o'ylaysiz? Kim biladi, bu ham bir omad. U paytdachi men Instagram Man telefonim ketdim, kechirasiz. Internet bo'lmagan u paytda. Toza mixlislab bo'lgan. Nimaga tushganman? Mana o'sha paytdan tushganman. 82-83 yillarda bu torch qizlar ansamblida yurganimda. 82 yil paytda уже hit bo'lganmisiz? Ha. Qaysi qo'shiq bilan? Yoshligim, quyoshligim, quyosh kesa doshligim. A muhabbatni? Voy, muhabbatgacha 20 yil bor hali. Men o'shada, men 82 yildan kelganman. Men 82 yil tug'ilganman. 2000 yil o'tganman men uni. A men o'shanchi meni yoshligimni. Siz nechinchi yil? 82 yil tug'ilganman. De, o'sha men siz biladigan qo'shig'im muhabbatni chiqazgandir chidaganga. Unga chirosa tarix narsalar bor bu yerda 20 yil. Gapiring. Men bilmayman. 20 yil vaqt bor hali orada. Xullas, torch qizlar ansambliga ishga o'tdim. Maktabni bitirdim a'lo baholar bilan. Va takror etaman, bizani avlodimizda umuman san'atkorlar bo'lmagan. Ana ota avlodimdan, ona avlodimdan. Keyin onam ham, otam ham juda ham san'atni hurmat qilishadigan, san'atni yaxshi ko'radigan inson bo'lishgan. Ayniqsa onam aytadilarki, bizga ruxsat berishmagan san'atkor bo'lishga. Meni farzandlarimdan kimdir chiqsa, xursand bo'laman dedilar. Va shu onam tashabbuslarini o'sha bolalar musiqa maktabiga bordim, undan torch qizlar ansambliga kirdim.
Va xullas o'rta maktabni bitirganimdan keyin men o'zim ham hech qachon san'atkor bo'laman demaganman. Nimaga? Xohlamaganman. Nimaga? Istamasdim san'atkor bo'lishni, chunki o'sha bolalarcha ongim bilan, bolalarcha bir xotiralarim bilan har xil yaxshi yomon gaplarni o'sha paytda ham san'atkorlar to'g'risida hech qachon ijobiy gapirishmagan. Har doim qanaqadir bir salbiy tomondan baho berishardi. O'shaning uchunmi men san'atkor bo'laman, ayniqsa mana shu xonanda qo'shiq yo'lda ketaman deb o'ylamaganman. Va otam aytdilar, adam deymiz, ada deymiz, adamlar aytardilar. O'sha institutga dokumentlar topshirayotgan paytimda ham onamlar ham aytganlar, o'sha o'zing sohang bo'yicha topshirding. Chunki men o'sha 2-3 yildan beri Mohira Asadova bo'lib, dutorchi qizlar ansamblida o'zimni yoki xonishlarim, qo'shiqlarim bilan xalqni, yo'q, biz xalq qo'shiqlari ansamblida faqat maqom etmas edik. Asosan laparlar, xalq qo'shiqlari, yorlorlar, omonyorlar, klassik qo'shiqlar, maqom uslubidagi qo'shiqlar hammasini o'rgatganlar ustozimiz. Chunki u kishi juda ham xazina inson edilar. Agar mana shu ustozni qo'llarida 15 yil ishlagan bo'lsam, menimcha biz 90%ini agar ustozdan ololmay qolgan bo'lsak, 10% qo'shiqlar olganmiz. Shunaqa ham ichlari boy tarixiy inson edilar. Qo'shiqlarga, uni ijrolariga, u kim tomonidan ijro etilgan, qanaqa voqealar sabab bo'lgan bu qo'shiqlarni yaralishga bizga har bitta qo'shiqni o'rganishdan tarixlab berardilar. O'sha qo'shiqlar Navoiy, Fuzuli, Mashrab, masalan, Boburning g'azallari bo'lsa ham, radifma, radif bizga bittalab tushuntirib berardilar. Bu yerda nima deyapti? Bu so'zning ma'nosi nima? Keyin o'sha qo'shiqni mana shu holatga tushib endi aytiladirdilar. O'shaning uchun ham biz yarq etib biz ansamblim xalqni nazariga tushdi o'sha pallalarda. Va maktabni bitirganimdan keyin a'lo baholamdan bitirdim, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika instituti, bugungi kunda universitet, maktabgacha tarbiya, ya'ni dashfak, bilasiz? Dashfak deyishadi, o'sha oliy bog'chagacha bo'lgan tarbiya, men onam o'sha yerda bitirgan. Pedagogika, psixologiya, maktabgacha tarbiya fakulteti deyiladi, mana shu oliy o'quv yurtiga bog'cha pazavidishi bo'ladi. Kelajakda bog'cha pazavidishi bo'lasiz. Xullas, mana shu o'quv dargohiga hujjatlarimni topshirib, o'qishga kirdim o'zim kuchim bilan. Kunduzi institutda o'qiyman, kechki payt ansamblga kelaman. Ansambldan chiqib uyga borib, uy ishlarimni, darslarimni qilaman va mana shunaqa hayot bilan institutni qizil diplomdan bitirdim. O'sha o'zim intilib, u paytda bunaqa pora berishlar, bunaqa tanish bilishlar, bunaqa nima deydi, adolatsizliklar, kontrakt pullar to'lash, bizda bunaqa narsalar bo'lmagan sayiz davrida. Lekin bitta narsa bo'lgan, Mohir opa gapingizni bo'laman. Shu joyda. Chunki hozir gapirgan gapingiz o'z aytganingiz juda ko'p intervyular aytgansiz. Urg'u berib, bu dutorchi qizlardan chiqqan shular urg'u berib gapirlardi-da, bu dutorchi qizlar qanaqa qudol, model qizlar degani. Yo'q, nimaga shunaqa bir anaqa e'tirof etilgan? Men aytayotman, bu vaqtgacha bunaqa qizlardan tashkil topgan dastada bo'lmagan. Keyin shunga yarash xaridorlaringiz ham ko'p bo'lganmi? Hammamiz institutda o'qiydigan, go'zal, lobar, chiroyli qizlar. Endi faraz qiling, soz chalib qo'shiq aytib o'tirsa. Keyin birorta bir tadbir, na davlat tadbirlari, na televiziyada u paytda jonli efirlar bo'lardi, jonli ijrolar bo'lardi, fonogramma umuman bo'lmagan. Masalan, 10 ta kam 9da, 850 da 9:30 gacha, ya'ni vreme ko'rsatuvi bo'lardi. U paytda 2 ta 3 ta kanal bo'lardi televiziyada. O'sha O'zbekiston kanali, Toshkent kanali, yana 1-2 ta xalqaro kanallar bo'lardi. Lekin hozirgidagi 20 talab, 30 talab radio kanallar, bir 20 ta 30 talab telekanallar bo'lmas edi. Balki bu ham sabab bo'lgandir. Keyin biz shu darajada mashhur bo'lib ketgandikki, askiya ham qilishardi. Voy, bu muncha ko'p chiqasizlar. Dasmol qo'ysa ham dutorchi qizlar chiqyapti. Shunaqa. Shuning uchun bo'lsa kerak, hozirgacha meni o'zimga tashadi. Siz chiqsangiz tomosha qilib o'tirardik. Ana chiqdi, ana hamma qizlarni ichidan qidirardik. Mana chiqdi deb kuldirishadi-da, hozir tumacha qiz chiqdi deb otlanib qo'yib olishgan ekan. Xullas, kalamiz juda ham mashhur bo'lib ketganmiz. Qanaqadir bir 2 yil, 3 yil ichida shu darajada dutorchi qizlar ansambli mashhur bo'lib ketdikki, birorta bir davlat tadbirlari, birorta bir simpozyumlar Tojikistonda, Moskvada bo'lgan simpozyumlarda qatnashganmiz. Bola bo'lib bekorchi yurganmasman, eslasam. Mana shu 7 kun haftada bo'lsa, 7 kuni meni
taqsimlangan edi. Ya'ni masalan, dushanba kuni men Paxtakor stadioniga borardim. Mnogoborye, ya'ni uzunlikka, balandlikka, tezlikka yugurish 5 ta nima bo'yicha sport turiga qatnashganman. Chorshanba, juma kuni mana shu sport turlariga borsam, seshanba, payshanba, shanba kuni musiqaga borardim. Oddiq kuni orkestrimiz solfejo fortepiano bo'lardi. 7 kunim sarflangandi. Uni orasida maktabda ham birorta bir tadbir mansiz o'tmas edi. Klass ko'madim, sten gazetalar qilish bormi, tadbir, Navroz bayramlari. Umuman birorta tadbir mansiz o'tmas edi. Darsni ham qilardim, ko'chada ham to'palonchi edim. O'rtoqlarim hammasi o'g'il bola edi. Aliga nima dedi? Bo's dedimmi? O'zim aytganimni qildiradigan edim. Команда, команда были футбол ойнардик, хоккей ойнардик, ланки ойнардик, ашык ойнардик, упатты кетка дейлерді, кеткалар. Машин, біласын, бітті насаге итібар қуатма, хазірге болаге ачынама. Нумеге дейін? Интернетті. Болаларны болалеге юк. Ойын юк. Туғылыпты қолады планшет, телефон боланды. Бізді көчеді чыныққан біз. Иссу жазирамады ой-ойлен юрардик. Тошлады. Тим деген команда, команда ойнай деген ойынларымыз боларды. Әлеге күчілі елар, күчсізларыны тұрап, опқырып, ұшы командаге опқырыш керек болар. Біласым, жамаатчілік, коллективизм, бір-бір оны қолаш, күчсізларыны күчілі елар опчықыш, муамала маданияты, бір-бір оны, нұма дейді, кәмчілігін, ағырчілігін көтер, хайат ұргетар кәшін арсан. Мана қазірге болачы, рухан, нұма дейді, эгоист, Faqat o'zim bo'lay dedi. To'ridagi qo'shnisini tanimaydi. Uchastkada domni qo'yib yuring. A biz 7 mahallani bilardik, yosh bolalar. Bizdan kelib so'rashadi, kim qalampach, "Hozir bu yoqqa burilasa, yoqqa burilasa, kim balonchi" deb tushuntirib yubordik. Shunaqa tanirdik, chunki kechasi bo'ldi, qoq, bekinma choq o'ynardik. Kazaki razbo'ynik degan o'yinlar bo'lardi. Bilasizmi, lafta, mamnaqa krestiki, noliki, prigilka, samokat, rezinka, velosiped haydash, poyga o'ynash. Bizani oldimizda uchilishi bo'lardi tipografiyachiki. O'shatgacha kim birinchi yugurib borish. Na start vymanyu, marsh deb 50 ta 40 ta mahallani bolalari yugurardik. Mana shu narsalar chiniqtirgan bizani deyman. Keyin men hech qachon bekorcha o'tirmaganman. Hamisha bir narsani harakatini qilib, bir narsalarni o'ylab, bir narsalarni orzu qilib yashardim de. O'sha barbirchi qonida borib odamcha keyinchalik ham o'tira olmas ekan. O'sha nima deydi, yuragingizdagi vulqon deydimi? O'sha yuragingizda bo'lgan hayrat qo'ymas ekan. Chunki hozir o'ylasam-chi, qilgan ishlarimni bugungi kunda masalan, meni mas'uliyatimga yuklasa, men ko'tara olmayman, chunki Birinchi navbatda xohishim yo'q hozir. Istagim yo'q. Keyin men institutda o'qib yurgan pallalarimda 1987-yilda konservatoriya binosida Yunus Rajabiy nomli respublika maqom ijrochilar konkursi bo'lgan. Men maqomchi emasman, takror aytaman. Men konservatoriya madaniyat teatralida o'qimaganman. Men Hamza Uchilish, Uspenka Glinkalarda o'qimaganman. Men faqat musiqa ta'limim o'rta maktab musiqa bolalar maktabi. Va praktikada to'rt qizlar. Bo'ldi. Praktikada to'rt qizlar. Endi haligi o'qimagan o'qqin dedimmi? Betta o'qimagan o'qqan bo'lsam ham, lekin ustoz doim aytar, lekin tovarish Asadova dirdilar meni. Qan tovarish Asadova boshlanchi dirdilar. Bitta da olasan dirdilar. O'sha domla qanday aytgan bo'lsa, shunda olardim. Voy, boshlandirdilar, men boshqarardim. Vaholanki, ana shu dastamiz ichida ustozlar, mendan katta yoshli qizlar va aynan mana shu san'at oliygohlarida o'qigan qizlar bo'lishardi. Menga aytardilar, sen boshlagandim, men o'rgatardim. Shunaqa vaqtlar bo'lgan, 15 minut, 10 minut qolganda kirib kelgan paytim bo'lgan. Yugurib, halloslab paltalarimni, ha, endi paltangni chechmay qo'yaver. Qani turinglar, hamma uy-uyga borsin deb olgan pallalar bo'lgan, ishlamasdan chiqib ketgan. Lekin so'raganman ertasi kuni shuna borsam, domla g'azab to'tirgan paytlar ekan. Assalomu alaykum deb kirib kelsam, eshigini orqasidan yop, arizangni olib ketadilar. So'raganman o'zlaridan. Domla desam, yop dedim dedilar. Shuna chiqdi, eshigini yopdim. Endi o'zim menga bitta gap kam, ikkita gap ko'p, mashta turadi. Shu oqib ketyapti, yoshim to'xtatib bo'lmaydi.
перерыв болады, 15 минут, шуны күтіп тұрдым 6 кеше. Шынан аризан язып алып қырдымадылар. Шо көтерділі де аризаным, да қолымдан ұшайып, етейлі ап, апчып кетті. Телевизиондады бігенсіз, біласыз. Коридорлар ұзын болады. Енді кетуамыз арқамыздан қызлы кеватылы, енді мейлі. Қолымдан ұшайып ағалы шығып, қызладан ұзалашқанызды екен, да бармаланы көрсаттылар. Шо бармала бір қылмен деділер. Йо, дедім. Қанақа деділер. Амыры келді бір ұзын, қайсыңыз ұзын, қайсыңыз келді. Майды, орта деге ұзын, қойгалар бірдім де. Ана шы ұзыны сен боласан шы ерді, деділе. Енді мекет олма, еғіліп шып кеткен ма. Сен кеген енші бұ 90-ты қыз 90-ты томаннан талады мені, деділе. Намаге мүнге қар дайым, леготқы бір аз. Намаге мүнге бізі 5-3 мүнді кеч қосайды, бізіге дару چونتوش خاطی آزادسیز، ویکوبر بیرد درآسیز، نمیگه بوندی، هر سپار کولیسیز. شکب. دب دیل، من خامه س خامه تمام نه یه چپ داشته، من ایراد سیزدم. دب دایکت تله خالی عریزم. خونه آن سامو میگه نکندش چه قصد نی چیه کنکورش؟ شم نم دایکت تله دو خولم گی بیرد دلم، من آخرت که تشه وارگند دلم. من ارشسامم، ارشسام اوناش سوکسام سوکاشه. این دامی خوب بولاد دب قلسان، نم کری بوسه، نم جوابیم بوسه کلپ سیکی من گیش پیکتور دادلم. بویم من گیم خیلی. هر دایما وارنگیم چور من گیم. من باشم یه گیت یک کنچ تازم قلمان، تکراریت من. بگیم کندگی من اشوم آخر اساده بولشم گیم. من استادم بی نخایت درجه دو میخنات لاره. حرکت‌لار، مانگه بیرون، امکانات‌لار چه دکتر بودن؟ سه زبرت که چکانید تا اول با ما گله؟ یوق، مین اساس کی؟ من اش استاد. سه زبرت که هم چی ماستیز بودام لبلن لیکن، بو استادیم. نسیم گذاشت من. اصلا تو تورتنچیل، اون تورتنچی فوریال کنن، استادم از قزاقل دلی. و ماه آینده من هشت سفر گفتم. ماشاءالله من اش تو دمشون. و ماه آینده کلپ. بزا ایون آیده اوتپسکه که چکم بزا ایول آیده ایکن بلاز خیلی سفارت دیارلی برای بولاده 20-25 کن اوش خمم ارکانلارنو بجردنش چه 20-25 کلی اوزن عمللار بار شو استازم قضا قماسلارنا آدن زمیر پنبلن سیونو با من فیلم کنسرتمو آلشکه نمو چون رادیو تلویزیون دا اشلاب درمان قزلارم کیملان در فیلم‌لار بار من قزلارم فیلمی یادم تشابس منم چکب زمیر پام منم من فیلم کنسرتم شخصی یکی خوام فیلم کنسرت‌لارم است تلویزیونی ده آلانش باش لنجان و من اکیت اشته کشام مخمسانده تاشکند بر اکیت جایلارده آلانجان چکش بولد دوخت قویان ده قارل یازم با هر کسی چرایل جایلارده آلامز دوامیت لنجان جایده استادم از قزاق دلار پیورالایده دوخت داده خامه نرسه. داملا دنکیم بذار جدا چیکن خفیت که چپ حالی چونکی داملا بذگه نه فقط رهبر استاد دلار داملا بذگه آتی دلار داملا بذگه کشورلرن یه قصب ترادیگم کنفیر دلار داملا کتکلر دنکیم بس تک تک توخت دیک ایجاد تند بسام مبالغه بومیده چونکی باشکه کلا دیگم نمادید من بعد دیار لی قم میگم پایت خازریت کنی اینترنت لاریو، تور اتر وارب ایزد بازار وارد. ایزد تنقل کردی، این کوانت لیو. این دو بس استاد لارن تکلیف کلش باش لادی، بس که باش کاره بار لار بولش باش لاده. خلاص من یهان بیاش گیان قزمم، بس اول اجرایت که ایست که قشر لارم ازن پیری زبستید، باش قطعاً زبست کلش باش لادی. من گه بون ارزه، الیک بیتان ارزه دوغمان ارتاست قط قلاسه چون نکی اخشار باش لاده. و اش هشت سفر دیگه گفتن که شرکت یکی از دیگر بزن رئیس مس بولارده تلویزیون. ازش گپ بیز بولم من خواستم خزو بوده اوت کیت ماشین شو سوال عمر اش هشت سفر گی بارشیز گی سبب نمود بگن نیچو سناتم سناتم بگن سنات یکی میتیه شرکت بگن من تو مشکی چی خانسیز تو مشکی چی کم بالایی بگن بالام بار یا نه ایلانب کلی من خیلی ساده بودم من اش پایت دیم بو بر می تو کس 94 چیل یکر می یه تیل بولار کنم بیار مایاید. یکر می تی شرق زلاق بگم من خد سفر که بارش مسابقیم یعنی ایلان بکسه سنتم بگم. برکنیش که کرب کسیم یه تلاش است 90 نیش باش لردی زمیر برخ متلاعه دکه آپامز نخر خان سه زیستی بود بر انسان کتب ترب دلده. چخسان بایلار بالان بر سوالات لی بر انسان ترکیه کلا سیم لارش خورده کی کلا اکشه تاشکش لار وزر لگدیش لار کلا
o'zlarini tanishtirdilar va meni qo'limga bir setka berdilar. Katta. Mohiraxon, Saudiya Arabistonida bizni yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz bor. Ular bir 70-80 yildan beri o'sha yerda yashashib, tub aholiga aylanishgan. Aslida o'zimizni vatandoshlarimiz qo'qonli insonlar, Hojarxon aya, Abdurahmon xo'ja degan insonlar. Shu insonlar sizni umra safariga taklif qilishyapti. Mana shu sovg'ani sizga berib yuborishdi deb. Katta sovg'a. Bittasida bir nechta unaqa kosmetikalar paytda yo'q edi, bir 10 qavatli kosmetika. Bir-biridan ochilib keladigan va katta bir nimada, nima deydi? Tuya yungli odiyala. Mana shu sovg'ani sizga berib yuborishdi. Shunga iltimos qilaman, tashqi ishlar vazirligiga va diniy qo'mitaning palon adresi bo'yicha mana mana shu hujjatlaringizni bizga tezlik bilan topshirsangiz, biz sizning hujjatlaringizni tayyorlab umra safariga jo'natamiz. O'zbekiston xalq hofizi Orifxon Xatamov bilan birgalikda, chunki haj umra safariga mahram bilan borish kerak ekan. Mahramki sizni avaylaydigan, asraydigan, siz uchun javob beradigan mahram uyu iri okey endi shunaqaman sizga nima gap kelyapti bu gapni nima uchun menga aynan Orifxon Maqsumov mahram qilishyapti chunki otam akam erim bilan bora olmayman buni taklif qilishmayapti bular bilan как otamdek ular ham xonandalar men ham xonandaman ham bir vaqt o'zida ular san'atimiz uchun taklif qilishyapti yoqqa и valabno bir yo'l o'zida ham umra ham qo'shiqlarimiz tinglar Xo'p bo'ladi deb hujjatlarni topshiraman va hujjatlarimiz deyarli tayyor bo'lyapti. Keyingi hafta sheshanba kunidagi reysda uchasiz, tayyor bo'lib turing. Endi ihromni tiktirganmiz, ko'ylaklar hamma narsamiz tayyor. Menga bir kun kechqurunga qo'ng'iroq bo'lyapti, Mohiraxon nimadir bo'ldi, pasportingiz tayyor bo'lmadi. Orifxonga ko'chib ketyaptilar, siz keyingi haftaga qoldingiz. Xullas, shunaqa bo'lib 2-3 marta qolaman. Eshitib turing. Mana Xudoni, Allohni etganimiz, bandani etganimiz, Allohni etgani bo'ladi. 2-3 safar mana ketaman, ana ketaman bo'yapman, pasportim tayyor bo'lmaydi. Yana nimadir bo'ladi. Xullas, men qolaman. Va bir kun menga qo'ng'iroq bo'yaptiki, Mohiraxon, hozir siz haj safariga ketyapsiz endi. Umra emas. Haj safariga ketyapsiz. Qarang-da, sizni Alloh nimaga asrab qo'ygan ekan. Allohni bu yerda sizga katta mukofot turgan ekan umradan ham. Yana sizga qo'shilib yana 4-5 ta qizlar ham ketishyapti deb. Xudoning marhamati bilan biz uchyapmiz. Endi mahram kim bo'lgan? Mahramsiz ketgansiz. Mahramsiz ketganmiz. 5 ta qiz ketganmiz. U yerda Ilhom degan qizlarini turmushga chiqish fotiqa to'ylari ekan. Ham to'yga taklif qilishgan 5 ta qizni ham katta haj safarini qilib kelishga taklif qilishgan. Xudoning marhamati bilan bitta uchyapmiz. Bilasiz, hozir taqvimlar chiqadi. O'sha roza Ramazon kunini, Arafa kuni, hayit namozlarini qaysi soatda, qaysi xoniyalarda o'qilishi. Xuddi shunaqa taqvimlarda qaraganimizda chorshanba kuni, Arafa kuni, payshanba kuni hayit namozi o'qilishi kerak. Va biz bordik. Borgan kunimizning o'zida biz Jiddada qoldik. Jidda shahrida yashashar ekan. O'sha kunni kechki payti ularda tunda hayot ekan. Ya'ni 12 dan keyin parklar, do'konlar, hayot, to'ylar ham kechasi bo'lar ekan. Chunki juda jazirama issiq joy. Biz o'sha kunni o'ziga Makkaga ketdik, Ka'batullohga umra safarini qilish uchun. Nima uchunki umra safarini o'tamasdan katta haj safari qilib bo'lmas ekan. Va borib umra safarini qilib keldik. Orada kelib hali qizimiz Fotiha to'ylarini o'tkazdik va bir haftadan keyin katta haj amallarini bajarish uchun biz Baytullohga Makka va Madinaga yo'l oldik. Xullas kallam o'sha hamma o'sha payt san'atkor qiz his qilganmi qayerga borganini? Hozirgi yoshim o'sha paytdan namoz o'qirdim. Boshqa qizlarimiz bilmas ekan o'sha namozni qanaqa o'qilishini, suralar, o'sha tahoratlar qanaqa menga qarab turib o'rganishgan. Qaray, Alloh chaqirmasa, tohirat qilish bilmaydigan odam ham chaqirar ekan. Shunaqa ekan. Qaray. Deb bordik, biz hamma amallarni o'sha ikki rakat niyat namozlarimiz, tavoflarimiz, Safo, Marvalar, Muzdalifa, Arofat,
shaytonga tosh otish, Madinaga borib payg'ambarimiz ravzalarida shu namozni o'qib, hamma amallarimizni qilganimizdan keyin yana Makkaga qaytib kelyapmizki, subhanalloh, Arofat tog'ida o'tirsak, yomg'ir yog'yapti, hamma chiqib yig'layapti. Men bola bo'lganman. Mana bugungi kunda borsam, yana ham ruhim endi Allohdan boshqacha muloqotdamanda hozir. U paytda bu darajada bo'lmaganman. Endi mustaqillikka erishganmiz. Hozirgidek diniy kitoblar, dinimiz uchun ochilgan imkoniyatlar bizda u paytda yo'q hali. Endi mustaqil bo'lib 2-3 yil bo'lgan mustaqilligimizga kirganimizga. Nimaga yig'lashyotsam, Allohning rahmati yog'yapti, betta yomg'ir juda kam yog'adi deyshti. Hamma endi haqiqat qiyomat Arofat tog'ida bo'ladi desa, mana shu qiyomat haqiqatda o'shatdi. Hamma oq kiyimlarda, hamma yig'lagan. Subhanalloh, oy chiqmadi Arofatda o'tiribmiz. Bilasiz, hozir hammamiz bilamiz, hayit namozlari oy chiqganiga qarab o'qiymiz, bilsangiz. Toshkentda boshqa mamlakatlarda o'qilgan hayit namozi payshanba kuni biz o'qimadik. Chunki chorshanba kuni oy chiqmadi, Xudoning marhamati bilan. Va biz qoldik yana Arofatda bir kun. Ertasi kuni payshanba kuni tushlik vaqtida oy ko'rindi, qiyomat bo'lib ketdi. La mabru Hojakbar o'sha monitorlar hali 20-30 metrlik katta-katta hozir monitorlarimiz bor. 94-yilda men o'sha yerda ko'rganman shu monitorlarni. Podshoh fathidilar, Abdulaziz fath qilib chiqib, tinimsiz translyatsiya ketayotdiki, La mabruk Hojakbar. Muborak bo'lsin, Hojakbar bo'ldinglar. Endi Hojakbar ta'rifi nima deb so'rasangiz, Alloh Akbar deymiz, Alloh buyuk degani. Hojakbar degani hojilarni buyuki bo'ldinglar. Sizlar juma kuni o'qiyapsizlar hayit namozini, men ertaga sizlar juma kuni o'qiyapsizlar hayit namozini. Buni ta'rifi Alloh dunyoni yaratganda juma kuni yaratgan ekanlar. Odam atoni yaratganlarda ham juma kuni yaratib, jannatdan quvilganlarda ham juma quvilgan ekanlar. Va mana juma namoz, jamoat namozi, juma kuni qazo qildilar, jumaga chiqibdilar. Va oxirat kuni juma kuni va qiyomat kuni ham juma kuni bo'lar ekan. Men o'zim juma kuni tug'ilganman. Farzandim ham juma kuni tug'ilganman. Juma kuni tuqqanman, farzandim ham. Nimaga bu qanaqadir bir uzviy bog'liq deb o'ylayman. Xullas, ertasi kuni juma kuni endi mashalloh, agar 3 million odam yig'ilgan bo'lsa, Saudiya ko'chib chiqdi, 7 milliondan oshib ketdi odam. Juma kuni o'qilayotgani uchun. Lekin o'sha biz xonadonlarga mehmon bo'lib bo'lgan odamlarimiz bizni peshonalarimizdan o'pib, muncha baxtli inson silasizlar. Biz shetda yashab 7 yildan beri biz Hojakbar bo'lganimiz yo'q, bir 100 yilda, 300 yilda Allohning marhamati bilan keladi. Qaysi yil kelishini Xudo biladi. Mana payshanba kuni o'qilish kerak bo'lib borganmiz biz. Oy chiqmay turibdi-da, ertasi kun chiqyapti. Qaysi qilig'imga, qaysi xulq-atvorimga, qaysi meni qilayotgan amallarimga Alloh menga bunaqa mukofotlar bergan, men bilmayman. Toshkentga keldim, bolaman yana. Qari-qari mahallamiz onalari, qavmi qarindoshlar, yor birodarlar, tanishlar kelib tavob qilishyapti-da. Yuqsin, yuqsin, bizga ham yuqsin. Hojakbar bo'lib kelsam bolam deb. Mahallamiz qo'ni qo'shdilar, bir oy, ikki oy uyimiz keldi ketdi bo'lgan. Mana shunaqa baxtligi muyassar bo'lgan insonman men dunyoda. Alloh menga nimaiki bergan bo'lsa, hammasiga hamd sanodaman. Bitta ayol kishiga aziz qilib boshini shunchalar bergan mukofotiga men Allohimga nima bilan qaytaryapman, nima bilan qaytara olaman? Bilib bilmay qilayotgan gunohlarimni o'zi kechirsin deyman-da xullas. Ilohim, yo'l ochib yana boring. Inshaalloh. Endi mana hozir qator niyat qilganlar bo'lsa. Labbayk Allohumma labbayk talbiya etib boriladi-da. Labbayk la sharika lak labbayk innal hamda val ni'mata lak val mulk la sharika lak. Ma'nosiki Robbim, sen taklif qilding, men labbayk deb keldim. Alloh taklif qilmasa, milliarder bo'lsa bormas ekan. Alloh chaqirmasa, dunyolar qo'lida bo'lgan odam bormas ekan. Mana ketyapman degan joyimda 3 martadan qovatman, menga Xudoim qachiq olib turgan ekan bu yerda. Men shunaqa insonlarni bilaman, qo'lida dunyolari bor, lekin nimadir sabab borishmaydi shular. Xudodan so'raymanki, endi Allohim, dilim bilan, qalb ko'zim bilan seni taniganman, seni juda yaxshi ko'raman. O'sha paytlarda ham Allohga buni sababini ham hozir sizga aytib beraman, nima uchun men hajga borganimni.
o'sha Alloh aytarkanki, nimaga bunga berding, bunga bermaysan. Ikkita baliqchi o'tiribdi. Rosa fug'on nola qiladigan kambag'al baliqchi kulimini ham kutib o'tiribdi, birorta baliq tutilmadi. Yonidagi timmiy baliq tushayotganmishdi. Parishtalar chiqib yetishibdi. Allohim, bu senga iltijo qiladi kun-tun. Nega sen bunga bermaysan de, men bu senga umuman murojaat qilmaydigan lak-lak-lak qilib berasan. Menga buni nolasi yoqadi, munojat yoqadidir ekan. Men bunga berganimdan ziyodasini jannatga olib qo'yganman. Hali. Lekin bu menga shunaqa iltijo qiladiki, shunaqa nola qiladiki, men uni lolalarni yaxshi ko'raman. А бүгін бергенімі қоя бір, оның ақыратты өзім сауал жауапы бардыр. Енді мұстақылыққа ерішкеніміз, халы 70 жыл давамыда бізді мамлекетімізді, өзімізді, ватанымыздан 3-4 адам хач сафарге барген екен. Оян болса, діни комитамызды, муфтилар, зиялдың қаракамына, яны 2-3 адамға мұнасып көрілген екен. Союз доғырды білес. КГБ тексерген документтарыңызды 70 адамнан 7-тасы барса бақытлы болған. Хамма нәрсе хәл етті ме, ішке кіріп отқанымды ем, қана қып оген екенлі домлы деймін, деймін. 13 жаса. Енді 13 жаса, 14 жаса қыз. Енді мен 70 жылды енді мұстақылық ергешуіміз ба, біздің бірінші президентіміз Ислам Әдіғанич Каримов барғаларыны бізді Өзбекистанды көрсетке. Шында телевизорды көріп, мен қалы қат сапарыны білмеймін. Мен нымалыген көпім күшінмеймін мұнар. Телевизорды көріп, гәпірді мұрашқа ташып кетіп. Еғіліген мен. Мүнші чүрәлі, одамлы хор бұнам етіміз көп, біз «Ләббәйк, Аллахымы, ләббәйк» бұп етті де. Одамланы етіп наласы, шу кәбімнен әрші территориясы дейді мі, радиосы да, Аллахты байтыл мақтысы бар екен, әршті. Тыммей фарышталар таваф қылшар екен. Тыммастан. Ердейім шу таваф, әгер бітті инсан таваф қымаса, шүл күні қиямат болар екен. Мәні бұл пандемияда, мән шу нәрсені көріп еғіладым. Нахат ке Аллахны қиямат кеваткен, нахат ке байт йопылды. Ибрахим алейхиссалам доғырдан бұры байтыллах йопылмеген екен. Адамлар من خدا من دوارده دید شما سیز من آدملر من بیوک من فراون شنقه بگنه که من بیوک من دیگنه که فراونگه اشه مصر والیسی بگن پاچهاسی بگن الله زره چه بر درد برمگنه که بایلیک لک لک کلت لبنا اولچنگنه که بایلیک کلو لبنا بر شوت لبنا ملیون لبنا مست کلت لب سرای لب بایلیک بگنه که بیکم کس گزرلیک دولت بخت، فرزند، سلامتی بیرون که الله دن امر با ما سه بیت زراب چکر میده دیده بر زرده تو کل میده بیت زراب چکر میگن که اش فراونگه من خدا من دیگم دعوت فرگم بلاسم مسیح سلام توخته الله بر اونجا ایمان کلتر گندسه یو من خدا من دیگم نیچ میلیون متدن اونجا سبب لار موجزه لار کلتر لگه اون تا کت موجزه قروقلا یاد لگه چیل لار همه فرزندلار اولم بیرون اوشان دم ایمان کلتر میگه آخر بان اسرائیل آب چک کت کنده گم موسی علیه السلام موسی کلیم الله بگله فقط برای زیگر متور می پیغمبرلر رسوللر که گم بسه یالگز موسی علیه السلام الله منم آواز منم گپلشال گله اون گه چه برچه پیغمبرلر که جبرائیل علیه السلام ایلچ بگله شونده الله هت کنه گله بان اسرائیل آب چک کت کن اولا کل بولش کن اولا گه مسیح الله سلام آبچک کت کنلرده فراون من ات کنم قمادم کانو لشکر سال گندم اوز باش بولب کوله گنه کندی شونده خوران ده یازل گن اش آدم قزل دینگز آرکان فراون دینگزه اورتا ده بان اسرائیل نم قب کتدم دیگنده شو بندل ات کنه کن سوره خدا این دن یاردن بیرسن این دادم موجزه لبرگن دی، آدم لیشان میگن، همه پیغمبر لرده موجزه برگن الله، اصحاب بگن کل لرده، خسته، اصحابین سوگ سال دیگن ده، شوند سوگ سال، یعنی کینو لرنیم کرگن مثل رسول الله حق لرده، دینگز اکیگ بولنه، خوب قروخ بولیب گیل آشده، بو یه پرسیز انسان آنگیگ سمی دیگن موجزه لرده، سو قنقل اکیگ اجرالب قرولو بولش ممکنو، من این ده اوت گندر، شونده هم قرغان ده یازلگن که
фравын шу халатны көріп тұрпам, астағфирулла деп иман келтірмеді. Агар шу деңгізі бойыдем, мен Аллахке иман келтірдім. Мен Мусаны Құдасыға иман келтірдім деген, чөк өткенде. Агар шуны қырғақсы еткендем деген, Аллах, мен кечірардым деген екен. Оша мөжізаны көріп тұрпам, тоба қымагенде, бұ қанақы бұ инсанлық аңге кесігімей деген, ішкі демеген. Шынмынам өткен жайларыды, оша құрулы арқасыдан, бұтын лашкарымдан өткенде, Аллахын бұйырғымынан су яп барады. Шу суды чөк өткенде, фырағын еткен екен. Сәжді қыптырым, мен Мұсаны илахыға иман келтірдім дегенде, енді ме деген? Аллах, шу нәрсе құрған дейасылға, енді ме, енді кеч. Әгер сән, мән шы қырғақты тұрпам шы кәп еткенінде, мән кечірардым. Ама сәні, мәні шу сәжді қыптырген халатынды, мән әкіл егеләріге айат, мөцізелер бар деген кәплері барды Аллахны. Мән шы халатынды сәқлап қойама. Таки Аллахны мөцізесі, Аллах бар ва бірлейге иман келтірсін. Субханалла, мән шу инсан етті күнді чырып кетарге. Хайатты көмілмаса. Көмілмаса, майыд. Үчімен асырдан кейін суыны бойыға чықарып қойген. Суыны ішеді сақылаген Аллах. Тұннолары, сочлары, чишлары, терісі мұла. Машалла демейсіз ма? Қанақы иман келтірмәсілі иман келтірмәсілі. Шында халатты суыны бойыға чықарып қойген. Оны Англияда, Бритиш музеймді сақылашты. Маша тахминан бір 10 елчі болды. Яна өзіні Египет құралығы ілтимас номайсығы көрі, фараунның өзіні өші Мысал Араб Республикасы музейге қайтарышды. Шының үшін Аллах бар ва бір өнге иман келтірмәсі, өнің мөжізеларыға, өнің яратучілігі, мөжізе қарлығы иман келтірмәсі, менімші, ең кәтті күні. Мен қаман әсен Аллахтан білімі. Әлбәтті. Бұ білімлі қаттансыз да? Өте өқима. Алғач қызлығы езге енді шандым. Масалан, қос сізді ешіп тұрып, бұнарсан әртті кімгедір әтбер алшым қиын деймін. Қатырам, жүді көп пан берәді. Сіз қос жүді чыралы тарапылап, әтберіз қой тарық дарсы өткен деп өлдім. Жүді көп оқиыма. Қалбамы үмшәт бар дейс. Дүйе, шында анақ өпке бар ең, бізге анақы салфетка бар. Қазір енді бізді яқшы болды, алдың тонна-тонна кітап көттәр берді, қазір электронный аудио кітаплы көпейіп кетті. Ештіш мүмкіниеті бар, оқшы, алды езді қаманасы. Алдың ұшы үйімізді арқасыды, қазір ауат мақаласы көтті бөген мәнді. Қазір ауат қаттейді? Бүнеткар Еуропарстығы мақалы. Бүнеткар Еуропарстығы. Шатты көтті қазір ауат. Кейінгі 16 Гурбанистаннар яғы, аннақа. Думбарават. Думбарават көпчілі білады, қатта қазырават кәмчілі білады. Думбарават қатты, пақтакар қатты. Пақтакар мәс, бұниат қарды. Бұниат, бұниат. Бұниат чылағдар етуасы. Әтбәрі қатырам білу асы, қақы ямалығын. Үшен кетім, әдезді мәді, анақ, мейбәлі бергенді мә берісіз. Яны өтілі берішіміз керек еді. Шынақ машықлы болады де. Қардан ұқ қыз бірінші орын алады, мәй кенші орын алады. Ама енді Махмуды пам, ұқты үшім сейбгенім үшім, мән бірінші олышым керек еді, енің үшет олышардым. Леген ұшылығымдан қатырам, ямалығын мәні машин әрсі әріп тұрады де. Сізі қатырызге беш кеттім. Махалламызда ұша домытегіде библиотека болады, қарай. Бізі ойлауе қанамыз барады. Ек қызылге бітіргенізге мән ішіандым. Бойтан бір алды басы тұрдым, ек ішіандым. Енді ішіандым. Бізі фақат мән ұша, қамамыз үш оғыл үш қыз болсы, қамамыз ұшатке барып, абонатшы болген едік. Ұшатке барып бітті кітап тапшырардік. Қабілтамызге картчық ашылген болады. Шатта ерте кітапла бармы, дини кітапла болмасты. Ерте кітапла бармы, қатты-қатты рус
nimalarni, yozuvchilarni adabiyoti bo'ladimi, jahon adabiyoti bo'ladimi? O'zimizni o'zbek adabiyoti men juda ham yaxshi ko'raman. O'tkir Hoshimov hamma asarlarini o'qib chiqqanman. O'lmas Umarbekov, Girdob, Odil Yoqub meni o'y yaxshi ko'radigan kitoblarim juda son-sanoqsiz. Men shularni necha ming martadan, masalan, Pirimqul Qodirovni Yulduzli tunlar bir 11-12 marta o'qiganman. И har safar bitta kitobni o'qigan sarim men yengi deylan ochavardim. Men hozir yana boshqatdan o'qiyapman. Alixon To'ra Sog'unning Tarixi Muhammadiy degan kitoblar bor. Mana shu Muhammad payg'ambarimizni Muhammad alayhissalom sallallohu vasallamni umuman tug'ilishlaridan oldingi mo'jizalari va oxirgi hayotlarini har bitta nimasigacha yoritib bergan asarda. Har safar o'qiganimda gapirayapman. Ko'p narsalarni mana shu narsalardan olaman. Nima kitob eting hozirdan ko'rayotgani? Tarixi Muhammadi. Tarixi Muhammadi. Alixon To'ra Sog'uniy, Tarixi Muhammadi. Va u kishini Turkiston qayg'usi degan asarlari ham bor. Juda ham dono inson bo'lganlar bu kishi. O'zbekni birinchi marshali bo'lganlar. Turkistonda hozir mana Urumchi Uyg'urlarni qatog'ani boshlangan. Mana shu inson o'zlari Uyg'ur bo'lganlar tegi. Shu O'zbekistonda yashab turib, Sayyiz davrida juda qopqa qatag'onlar bo'lgan u. O'sha o'shatga qochib jon saqlagan joylarda o'shatdan tutib olib kelishgan paytlari bo'lgan. Bitta uyqamoqda. U kishi nafaqat tarixchi, faylasof, shoir, tabib ham bo'lganlar. Hattoki mana hozir nabaralari, farzandlari chiqib ko'p intervyular berishadi, boshqa qilishadi. Rakka ham davo topgan ekanlar-da. Qarang. Alloh aytgan va'dasi bor. Dard berdim, davosi menam deb. Har bitta dardni davosi bor ekan. Lekin bandasi shunga intilishi, qiziqishi, o'sha narsani harakat qilish kerak ekan. Harakatdan barakat deydi-yu, Xudoim hamma narsani plusi minusi bilan bergan. Tunni tongi bilan bergan. Men dunyoni ikki qilib juftidan yaratdim deydi. Erkak ayol. Tun kun. Ikkita qo'l, ikkita ko'z, ikkita oyoq, oy, quyosh va hokazo. Surishtirib kelsangiz, 15 qorong'u, 15 yorug'. Hamma narsa dard kelganda sabr qil, baxt kelganda shukr qil deydi. Bu ham chiroyli qo'shiqingiz. O'sha ozgina sabringizda juda ma'no ko'p. Bu Muhammad Yusuf so'zlari. Shoirimiz. Men u kishidan juda ko'p qo'shiqlar qilganman. Takrorlanmas inson edi. Alloh taolo rahmat qilsin. Bilasizmi, men nimaga o'zimni baxtiyor his qilaman. Men shunaqa buyuk insonlar bilan zamondosh bo'lganimdan. Men o'zim kichkinagina, men ojiza bir ayol deb hisoblayman, lekin shunaqa buyuk insonlar bilan men ham nafas bo'lib ijod qilganman. Shunaqa katta-katta insonlar bilan bitta davrada o'tirganman, shularni nazarga tushganimdan baxtiyorman, bilasizmi? Shukr Burxonov, Nabirahim, Sora Shantorayev. Mohira opa, boya o'sha umra safarga ketdim. Borib qaytib keldingiz. O'sha qaytinglar. Haj safariga. Haj safari. Kechirasiz. Haj safariga bordingiz, qaytdingiz. Hayotingizda nimalar o'zgardi va o'shanda ajrashib bo'lgan bo'lgansiz, demak. Ajrashgan bo'lganman. Endi ajrashgan bo'lganman. Ajrashganim yo'q. Qarang, Alloh sizni berib yana ozgina to'xtalib o'tib ketaman, nima ekan deb o'ylashmasin ko'pchilik bilmaganlarga. Men bir marta turmush qilganman. O'zimni mahallamga, o'zimizni deyarli qo'shnimizga bitta bog'cha, bitta maktab, bitta sinf, bitta oxirgi yillarda bitta partada o'tirgan sinfdosh yigitga turmushga chiqqanman. Sevib bo'lgan, boshida qanaqadir bir qiziqish bo'lgan, keyin adam rahmatli bermayman, bizga tengimiz emas bu ayollar. Hayoti, turmushi, tarzi bizga nomunosib. Bu oiladirdilar. Kim kelsa beraman, lekin bu ayolga bermayman. Bir necha oylar, yillar davomida sovchi bo'lib kelib, o'rtaga qo'ymagan odami qolmagan. Mahalla damkomi, jensovetlar, o'zining aka-ukalari. Qaynonalar eslasa shunaqa bo'ladi. O'zining aka-ukalari. Turaversami yo'q, o'rnimi? O'zgarmaydimi shu narsa? Yo'q, o'zgarmadi. O'zgarmadi. O'zining aka-ukalari qo'ymagan odami qolmagan. Hammaga rad javobini berganlar. Adamlar ham, onamlar ham. Oxiri yig'lab kelgandan keyin onam rahmatli aytgan ekanlar, buni keyin o'zlari aytib beradilar. Rano edi ismlari. Ranoxon. Men onaman. Ona
farzandi qatta bo'lsa baxtli bo'lsin deydi. Men qarshimasman. Bolam qatta bo'lsa menga baxtli bo'lsa bo'ldi, lekin bizani uyda adani gapi gap. Biz shunaqa turmush tarzini ko'rganmiz. Ona o'rtoq bo'ladi. Adin kelsa desalar bo'ldi dedi bizga. Hamma joy-joyga o'zini bilib-bilib qiladi. Bizani uyda adani gapi gap. Endi shuncha vaqtdan kelas. Voy, men buni deydi, tortishlashlarni yaxshi ko'raman, tumachozini yaxshi ko'raman. Hamma sarpalarimni shunga moslab olganman. O'g'limdan ham buni qattiq o'zim yaxshi ko'raman. Bu tortishsa o'lib qolaman. Degan qaynanam bir kun ishdan kelsam, ayvon to'la odam o'tirishibdi. Turmushga chiqib qo'yganmi? Yo'q, sovchi bo'lib kelishga qaytdi. Salom berib o'tib kirib ketdim. Shundan kirsam, ketimdan odamlar bilan onamlar kirishdi. De, adam yo'da qoldilar salda, onam bu yoqqa kirdilar, men yechim kiyinmayapman endi. Opodada deylardi bizada, odamlarni okalari, dodamlardan kelgan, Asad odamdan kelgan, mana shu Ismat amaqim, mani amaki deymiz. Farminstda prorektor bo'lib ishlaganlar, deka professor odam, o'qimishli odam. Biz hammamiz bitta mahallada turganmiz. Ikkita ko'cha razmitsa bilan tushadigan uyim ham, turgan uyim ham, opa-dodam, amakim uylari ham. Demak, hamma bir-birini taniydi. Yaxshi taniydi. Shunda onam aytgan ekanlar, shu bitta mullakamni gaplarini gap deydilar. Men sizga bitta maslahat bera olishim mumkin. Agar shu mullakam o'rtaga turib bir narsa demasalar, biz adamimizga hech narsa deya olmaymiz. Ona sababchi bo'lgan ekanlar. Shu opa-dodamni ham opoqimga yo'l topib, o'sha kuni kelsam olib tushgan ekan. De, shuna adamlar yo'da qoldilar, odam kirdilar. Shunaqa ranoy yana kelgan, sovchi bo'lib kelishgan. Opoda deymni, opoqinga ham kelishgan. Men kapilman deb turibdilar, opoda deng. Berasan shu qizingni deb. Hozir endi 2 yosh nima deydi? Oldim, bularni so'ranglar, nima yo'q degan. Men boshidan ona, otajon, onajon. Agar faraz qilinglar, men bu oilani umuman bilmayman. Agar beraman desanglar men roziman. Yo'q, bizga ma'qul emas, bermayman desanglar roziman. Ertaga o'zing o'zing pishirgan oshni o'zing ichasan endi. Sen xolab teguding desanglar men qayerga boraman deganman. Yaxshi ham shu gapni gapirgan ekanman. Boshimda ne kunlar o'tib ketar ekan. Yaxshi shu gapni aytgan ekanman bilganimda. Xullas onam shu oqshomdan xotin edilar. Ha dedilar, bo'ldi, to'y dedilar. Shundan to'y boshlanib ketdi. Ota-onam roziligi bilan qonuniy zakstan o'tib, nikohlar o'qittirib. Bir kun avval 27-28 oktyabr 1988-yilda to'yim bo'lgan. Ertalab bizanikida osh bo'lgan, ketadan zaks bo'lgan. Kechki payt bizani uyda qiz ziyofati bo'lgan, nikohdek. Chunki men sinfdoshimga turmushga chiqyapman. Hamma sinfdoshlarim keladi. Ishxonamda dutorchi qizlar, men mashhur dutorchi qizman, Moqira Asadova. Bo'lib ketib bo'lganman uje pallada. Xullas ishxonadan kelishadi, kimni qatga o'tkazaman, men o'tirib olaman deganman. Kim qatda o'tirursin deganman-da, ko'chaga joy qilganmiz. U paytda hech kim ko'chaga joy qilmas edi, 88-yillarda. Xullas kelin kuyov kandisini qilib kirib kelishgan, kuyov kandisini ertasi kuni kelgan ekan. Sinfdoshlarim bilan kirib kelishgan, mani xuddi nikohdagi olib chiqib o'tirganmiz. 2 soat, 3 soat o'tirilgan. Hamma mashhur soda xonandalar kelishgan, to'yimiz juda chiroyli o'tgan. Ertasi kuni ertalab kuyovnikida ertalab osh berilgan. Kechki payt kuyovnikida nikoh bo'lingan. Otamni, onamni oq fotiqalar bilan. U paytda gretskiy ko'ynaklar hali hech kimda yo'q edi. Birinchi bo'lib Shvarovskiy toshli ko'ynaklarni O'zbekistonda birinchi bo'lib men kiydim desam yolg'on bo'lmasin. O'sha ko'ynagimni necha zamon rahmatli Shahnoza bonu gapirib yurdi. Ko'rganlar. Ko'rgan videosini u qanaqadir qarindoshli tomoni bor ekan kuyov tomonga. Oxirappa skaska bo'lib ketgan, tarixga sig' bo'lmaydigan bo'lib ketgan bu to'ylaringiz. Og'izga tushib ketgansiz, men havas qilgandim o'shalar. Shunaqa chiroyli to'y bo'lgan, boshlanishi juda chiroyli bo'lgan. Bitta o'g'ilga turmushga chiqqanman. Bitta o'g'ilga turmushga chiqish qanaqa azobligini ko'pchilik biladi. Juda ham bilganman, ming afsus. Lekin bilasizmi, men ming afsus demayman. Kavshini bog'ichiga yechilib ketsam, bu ham bilki Allohdandir. O'sha mani qadarimga yozilgan ekan, lekin men rostisi ham baxtiyor insonman. Lekin xo'p, bitta savol, Mohira opa. Bermasam bo'lmaydi, u meni ham dardim. Kapilman degan odamdan aytganmisiz, so'rab olganmisiz? Yo'q.
Hiç kaçar. Hiç kim hiç kim hayatıki kafir buluş gelemez. Opakım, opakım, çıkıp etkiler opakım. Kızını bir yerde not doğru de. Bu not doğru nasıl? Onam kazak geldim bir yıldan kegen. Ben kesirimle oğulduk ama. Şu bitti yalnız farzandım var, başka farzandım yok. Şu onam kazak geldim kegen. Hamma maskalar geçilip. Hamma bo'ladigan ishlar boshlangan. Men ko'p kitoblar o'qiyman dedim hali sizga. Men ko'p o'qiganman. Bitta o'g'ilni turmushida kundosh bo'ladi, qaynona qaynatasi bo'lmasa o'g'lini qizg'anadi. Men shu narsalar hammasini boshimdan o'tkazganman. O'sha 5-6 yil turmush qilingan bo'lsa, o'sha necha yil bo'lsa ham. Yillar davomida hammasini o'zim o'tkazdim boshimdan. Aytaman, meni hayot hozir shu darajada toblab, chiniqtirib tashlaganki, men o'zim uchun kurashmasam, o'zimni haqqim uchun yelib yugurmasam, o'zimni o'zim oyoqqa qo'ymasam, men uchun hech kim hayotda harakat qilmas ekan. Men juda ham hayotda toblanib ketdim, po'latdan ham platina bo'lib ketdim. Lekin o'sha pallalarda agar bugungi meni xorishiga, hozirgi holatim bo'lganda, men hayotim boshqacha bo'lardi, deb o'ylayman. Lekin men takror etaman, men baxtiyorman. Albatta, shunday bo'ldi. Chunki alhamdulillah. Meni Xudoim shunchalar sevgan ekanki, meni Alloh shunaqa joydan olib chiqib ketdi. Men o'sha pallalarda nima qilsam qutulaman, o'zimni yoqvarsammikin, o'zimni osvarsammikin, o'zimni nima qilsammikin, mashina tagiga olib chiqib tashlasammikin, qattiq zahar topsam o'laman, ichaman. Otam onam qazo qilganlar, uylamagan, kitukam qolgan. Otam o'zini dardi o'ziga. Akam oilasi, opam uzatilgan, sinim uzatilgan, hamma o'zini hayotim, bizani avlodda ajrashtirib bo'lmagan hech qachon. Endi biz ideal oilada aylanib kelsa Samohir Asadova bu bo'lgan payting. Ha, artist bo'lganda bu artist edi deydimi? Shu gap bo'lmasligi uchun. Yo'q, shu gaplar bo'lmasligi uchun tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib shuncha yil yashadim-da sabr bilan. Bo'lmas ekan bo'lmaydigani. Oxir bolta ko'tarib kirgan qaynonam, ishonasizmi? Ketasanmi, hozir chop tashiman degan. Astagfirullah. Shunday aytganman, oyijonim, bolam ko'karib qoldi. Menga rahmingiz kelmasa, bolaga rahmingiz kelsin. 22 fevral qor yog'ib yotibdi. Bitta xalatda kesarov bo'lganman. Bolam ustiga nima yilganman, bilmayman. Yig'lab chiqib ketganman. Hozir bugun olib chiqib ketsanglar, olib chiqib ketinglar, ertaga janozamga borasizlar. Birinchi marta yig'lab borganman. Shunda odam aytganlarki, sabringa qoyil bo'lam. Men choyxonada o'tib har kuni eshitaman nima bo'layotganini. Voy, qanchalik qiyin. Ha. Sabr qilyapti-ku, aylandirdim. Shuncha yil sabr qilding. Boshqa odam bo'lsa portlab ketardi. Deb o'sha kuni kech payi ammam, opoqim, o'sha o'rtada turgan opoqim, ammam aytganlar. Mandagi erkak kelin bo'lmagan xumramman borlar hozir. Men erkak kelin bo'lmaganman. Sho'x odam bo'lgan ekanman. Andisha o'ynab, ashulalarga o'ynab, Asad doda, Asad bova chanavaras bo'lganmiz, Asad doja qizlar bo'lganlar, ammam aytib beradilar. Eng oldi dukilo o'sha payt fransuz kishpitkalari shular kiyishgan ekanda. Yosh bo'lgan ekanman. Nega meni hech kim qizg'anmagan? Nega uylantirdingiz bolangizni? Bitta o'g'il bo'lgan. Obatarkansiz oldingizda. A buni boshidan shuncha gap o'tibdi biz bilmaymiz. Bu kinoga olib chiqdimas ekan, janjal qilmasak, teatrga olib chiqdimas ekan. O'tirsa o'pa, tursa sepa. Keldik ketdi karvonsaroy. 24 soat qayerga borsalar? Ishlamaganmiz o'shanda. Uyda o'tirganman men. Dekretga chiqqanman o'g'limga. Shu bo'yi uyda o'tirganman. O'zim dekretimga chiqquncha 20-chi asrni oxirida uyida televizor, xolodilnik yo'q oilani ko'rganmisiz? Boshqasini gapirmayman. Kreditga olganman shu narsalarni. Oylik olsam tiniga chop kelib berardim. Mani ko'rib o'tirishgan bo'lsa, ha deb rostlab aytishadi. U ayol hali borlami? Bor, ular 80 dan oshdi. Ular yashaydi. Ularga Alloh bo'lsin, ularga. Lekin aytmoqchimanki, hozir bizlar ko'rayotgan qaynonalar, kelinlardan mamasidan chiqib ketmas ekan, qaynonalar qilgan ozori chiqib ketmas ekan. Chunki men bitta turmush qildim deyapman-ku. Men boshqa turmush qilmaganman. Chunki mana shu erim yig'lab yurib olgan. Bir sutkada 24 soat bo'lsa 88 soat sani o'ylayman. Chunki shu darajada sani ko'p o'ylayman. Sansiz yashamayman deb yig'lab yurib olgan. Shu qaynonam aytib berdim, o'rtaga qo'ymagan odami qolmagan. Shunaqa qilib olishgan. Chanlar kuni onam rahmatli ko'chaga kuzatib chiqib, hammamdan xayrlashib, kamchilik bo'lmadim deb qaylashadi o'zbeklar. Kamchilik bo'lmadi, yaxshi o'tirib, kamchilik bo'ldi degan ekan-da qaynonam.
onam aytadi, yuragim shuv etib ketdi. Bu andishasi hozir bir narsa deborsa edi. Nima kamchilik bo'ldi desalar. Bu qizingizni men dutorlarni chal ashola etish yaxshi ko'rganman. Dutorni bermadingiz, dutorni olib chiqib bering degan ekan. Bo'lmasa ettirganlarmi keyin sizga ashula? Ettirganlar, voy ettirmagan joylari qolmas, to'ylarga chop borardi qo'mi qarindoshlarini. Lekin tushgan kunimdan chiqib ketgan kunimgacha oyjon deganman. Bir marta oy demaganman. Oy deb o'rganmaganim uchun oy demaganman. Chiqib ketayotganimda ham xayrlashib, oyjon, mana rozi bo'ling desam dotlab yorgan. Chiqib ketayotganda o'sha kuni ammam opoqimga kelganda olib chiqib ketinglar deganman-ku. O'sha kuni hamma qilgan narsasini tashlab, o'zimni narsalarimni olib ketganman. Hech nima kerak emas. Uy talab qilmaganman. Aliment talab qilmaganman. Shu darajada ichimni to'kib tashlagan uchun bularni ham olishga qochib qolmam yo'q. Uyida yashab turib o'g'liga aytganman, menga bir xonali uy olib bering, mayli kechasi tinch yotgin. Ertalabdan kelib xizmatingizni qilaman desam, bu yerdan nini ham olib ketmaysan degan. Nimaga desam, men shu darajada sotib bo'lganman. Sen bu yerda propiskada emassan degan, propiskaga olishmaganman. Men sotib bo'lganman, menga farqi bo'lmagan. Sen bir tane nene ama misin degan ona bola. Ya oğlu nafratiga nima sabab bo'lgan? Don, maminki sinoq bu. Mashinada o'tiradi, televizor ko'rib o'tiradi. Onan chakaga tinmaydi, etmaydi-ki, ona. Yig'lab yurib olganman, sanam mana. Shotga kelib yo'g'ingni boring, keldi ketdi karvon sora. Uyda hech narsa yo'q. Qatga borsa adres tashab kelar ekan. Taq-taq-taq kechasi Çıngırağı yok, temir eşiği, dangıllaganda içim tokulup ketadi, hoş naqa narsa bo'lsa. Yugurib chiqas kechasi 12. Radoxon uylarimi? Ha, biz Marg'ilondan kelyapmiz hozir. A Toshkentlik odamni tushib qo'yganmisiz? Yo'q, Toshkentlikka tushganmi odam keladi qaynanam orqasidan. Qatga borsa adres tashab kelar. 365 kun, 24 soat, 12 oy, yil to'xtamasdan odam keladi uyingizga. Karvon saroy, restoran, gostinitsasi bilan. Uyda hech nima yo'q. Borini yo'g'ini oshirib, undan qulib non yopib ketdi. Uyimda tandirda non yotib, somsa yopmaganman. Mana shu kelib shu ishlarni qildim. Mehnatdan odam o'lmagan, lekin ro'yobga chiqmasangiz, qadringiz bilinmasa, shunga xor bo'lar ekansiz, shunga xafa bo'lib ketadigan. Men o'zimni avliyoman, parishtaman demayman, lekin yoshlarni bilmaganni kattalik ko'rpa bo'lish kerak, yopish kerak. Albatta. Buni mundoq qil, buni mundoq qil deb. Endi yoshlar yaxshi bo'lsa, mehr-muhabbatga to'lib tursa, ko'zi yonib tursa deb, bularni ajratish uchun nima qilsa qilib, nima desa deb Gürüzü bir karla oynat dursa, bu yam hayat mazdı. Uşatta etiş geri. Ona bu köçeden yetiyle yapken, bu bana farsandı. Ben özüm yetimli dostken ben. Tağa ama halaların uyuda yatıp yürüp, sen uyuda bulmasın deyin. Bolamı yetim kımagin deyse bular mıdır? Şimdi oğludan anca hapı bulmayayım ben. Hazır en akıllı bir kaldı değil mi? Yok, ağız batırdı de o hatunla. O okey ülkelerini, mahalleni ayakta koyadığın hatır. Umunan bitti de az biz değilsiniz. Adam rahmet ederler bir gün kevasam, mahallemiz bitti. Ağız batır kişi bağırdı dedi. O'sha deydi tomga chiqib yapti deydi. Pastda Ra'no bada hali bizi quda bo'lmaganmiz. Tomga chiqib qochib qutilgan deydilar o'sha odam. Bu odamdan qutulish endi unga ham oson tutmayman u bolaga ham. Chunki agar bu bilan bas boylashaman desa, unda otib o'lish kerak edi u bola. Endi yig'lab telefon qiladi. Men endi ko'zim ochildi, to'polon qilar ekan. Top bersam meni hayotimni barbod qilgansan. Onalarga. Sen qilgan sandir ekan. Endi keyin uylamaganlar. Oila qilgan, lekin u hayot emas. Menga bir kun u oilasidan qaynanasi qilyapti telefon. Muborixon degan bir opa. Men palonchimiz vadan chiqaman, men to'yga chiqib ketyapman, shoshib turibman. Yenga mashina olgan paytim o'sha pallalarda. Iltimos qilaman, men palonchi tanidingizmi? Ha, eshitaman, nima? Men siz bilan birroq ko'rishim kerak, juda ham zarur. Aytavering telefonda. Xo'sh. Ha? Ana, mana mana bo'ldi. Aytavering telefonda. Sam yo'q, anaqa. Ko'rishmasak bo'lmaydi, Mohiraxon 5 minut vaqtingizni olaman. Ha, mayli, men palonchiga kelyapman, o'sha yerga keling. Borsam turibdi. Qish fasli qor yog'yapti o'shanda ham. Anaqa shunaqa men tandingiz-a? Ha, tanib turman, eshitib turman, ha, nima ekan? Har kuni telefon qilar ekan kimgadir, Mohiraxon, sizlab gaplashadi men bilan. Men uni sallab gaplashaman, haqorat qilaman. Nima desam deyman, chunki он заслуживает этого.
siz ge telefon qiladimi yo boshqa mohira qiladi menga qiladi dedim. Ular o'yladilar shakil. Yo menga qilmaydi. Yo adash deb o'yladi shakil. Men aytdim menga qiladi dedim. Menga qiladi dedim. Uyimda ikkita telefon bor, qo'limda ikkita telefon bor dedim. Birini o'chirsam biriga qiladi dedim. Birini nomerini alishtirsam boshqasini topib qiladi dedim. Menga qiladi dedim. Jim bo'lib qoldi. Voy de unaqa bolam de. Uni qizi ham ikkinchi turmush, birinchidan ajrashgan. Келіп патырып тұр тұғды еп, боламын асырап қаламыз дұды, ең болмағаны болмаса екен. Бұл бұл ойлан асырап болмағаны? Болмағаны болмаса екен, шүнші ажырат мақшымын болмады. Ошанғады, қазір біләсім емі, махалла ажыратады олдым. Кейін сұт ажыратады. Шүнге бізі махаллаға чық отымыз ердеге. Ма бошқады бұл одым, ма ойлам одым сізді Жоғаным біла етіман дедім, нам өте етмейман дедім. Мәні яшыра деген, жоғайым е, ашым қал ал ке көтті көчеді ече бүрпіман ман дедім. Бір күнді миллионлап адамларын чекірамам ман дедім. Ашым қаппа қалар, қатке барайым, ечеке барай дедім. Шу бойы ел бөп кетті. Еші күнді ертасыге мәнге еғлап қуатты кечесі оныкедім. Ақырақ, Yolg'on bo'lsa yolg'on deb aytgan dedim. A chaqirmadi-ku qaynonang dedim. Zato o'zi kelib hammasin sandan qanday eshitgan bo'lsa gapirib berdi dedi. Ajab bo'lsin, shunaqa bo'ladi. O'shancha qilmagan menga. Menga qilmagan dedim. Unaqa gaplar olsa ko'p gapirsangiz, foydasi yo'q, bo'lmaydigani bo'lmaydi. O'shandan keyin oq tovagim ko'k tovak. Menga hayotmas ekan. Agar meni shunchalar yig'lab yurib 88 soat o'ylaydigan odamni hayoti shunaqa bo'ladigan bo'lsa, turmush qo'yadigan bo'lsa, turmush shunaqa bo'ladigan bo'lsa Uy karvan saray, uyda na bir kilo go'sht bor, na bir kilo kartoshka bor. Yugurib chiqib qo'shnidan so'rarkan qaynana. Voy falon, qo'psmidanchi. Endi yaqinda singlim gap topib keldi. Bu kelini ham xuddi shunaqa ekan, Mohirapa dedi. Hansa uni sinfdosh to'g'rimi qildi, qo'rishdi, gap o'ynashar ekan. Singlim hech eshitmagan ekan bu gapni, Mohirapa sizga shunaqa bo'lgan. Ha, shunaqa bo'lgan. Voy tovba, mana kelini ham xuddi shunaqa ekan. Yo'sh, alg'aylar. Енді бұлы безар болған маңын қоттадан, «Йоқ» дейсі, «Вай, тобы, от кеп қоймейсін әмді кіріп кетті». Күләсімі еғлейсіміз, қан Алла қайны кені пәға, нұмы, астаны бұл, тұрау бір жөнді. Сізі кеқеч болмапты де, ұстазы еткенде бір қаламаз де? Бір қаламаз. Хоп, әнімеге яны тұрмыш құрылышке қаракет қыма дейді? Kimlar olamandim? Yo'q, men bolam yosh bo'lgan-ku. Men o'zim istamadim. Hozir shu kungacha ham istamayman. Nima uchun deganingiz, bezillab ichim to'kilib ketgan. Aytdim-ku, hech nima kerak emas. Uy ham qildim, joy ham qildim, hamma narsam bor. Erkaklar qilmagan to'ylar qildim, alhamdulillah, qo'sha-qo'sha. O'g'li to'ylarim haligacha gapirishadi. Biz kimlar to'yiga bormadim, bunaqa to'y ko'rmaganmiz. Qo'sha-qo'sha to'ylar kelgan. Kimlar kelmadi mening to'ylarimda, alhamdulillah. Shu darajada zada bo'lib ketgan deydimi? Tom ma'noda shu darajada zada bo'lganmanki, hech ham kerak emas. Qiynalib qolaman men. Bo'ldi. Shu zadadan etas. Mana bu tilan ham yon iplos qo'yib aylantir. Nervni, nervni desa. Aylantir, aylantir. Qurma, mana shu tozalab ketaman. Yo'q, gapirmay. Tozalab olamiz, ey opa. Bulsin. Qaynini to'ydirib yuboribdi dedi. 8.5 bo'pti. Ha? 8:28. 9 efir. To'xtaydi-ku, voy, hali biz ikkita dona savol ham bermadik. Voy. 9 da qo'y efir asalim. Voy, nima? Voy, asal ekansiz. O'zingiz kech keldingiz endi. O'tdan chiqib kelingmi yoki? Shu yerga chiqib to'xtang, qo'y telefon qiling. Yaxshi soatga qaradim, bir reklama ketib yotibdi-ku. Nima prime efirmi? Prime efir. Voy. Ay. Kallam ishlamayapti. Qani Raksona? Voy, 9 da. Ha? 9 efir bolalar yurib bor bo'lgan. Jo'natib yordim adminimni ham. Tez olib borsam bolalarni yig'ib turgan. Yaxshi soatga qarang, prime efir. Ko'rmadingizmi reklamani? Yo'q, o'z report uchun ko'rmayman. O'rtog'im nima qilamiz unda? Chiqib kelaymi yoki? Yaqin joymi? Chilonzorda borib qaytib kelaman. Voy. Voy, bo'lmaydimi shu bilan qilsangiz? Qatishdi. Javob qildilar opa. Alo. Raksana chiqa. Voy, kelyapman, bolalar kelishdimi? Pastel ekan, mashinalarda kimdirlar o'tiruvdi, mashinalar bo'lsa kerak.
Бой болла алып кирип, анакаларны онна турсын, мен жолда келемін. Роны 9-да башладым көрсету. Ага, кезек. Болды, болды, қазір жолға шықтым. Хоп, хоп. Бізді, ой, асал екенсіз. Оттан еш тұрмайды. Броны 1 сағат. Анақа, дұшат кеттім ки. А, ұшатке барасыңдар, ұшатке барайлы болмаса. Анақа. Тұ-тұ-тұ-тұ-тұ-тұ. Оксана мас. Ха, Оксана. Оксана мас. Я бұл кету әлі, насалан ерсі, ұйода азгені. Шілі осы ойянады. Бұл рекламас. Реклама кетіп атты. Ой, я хатты қарап ба. Хатты болады. Шылайзарда қарап деген фотостудия бар екен. Шықыр атты. Ва көп сауалыңыз асаны? Біте сауал бермадым о, бі? Мәне, қоғаз мән 17-ті. 17-ті сауалым бі. Шықып келейім ой, өкім. Бұрым өгі құшынасы қыламыз. Қазір че онды? Сен кі өтті қыламыз. Ой, жой, топ қаламыз бі. Тұрғызы болсам, айнаған ауды бі. Қақыламыз. Үшет дейені оғаларсыл, яны көрсетілденім эфирілігі қой барыш кет. Болды, апа, бай. Мән үші, мән эфир әнақасын білемін, чапин. Мән да тоқ қызу. Болды, мән қорқытым ем, мән эфирді мәлігін білемін сізден яғыш. Әзізлер, сұхбатымызды келген, жайдан давам етіреміз. Сізген болсаңыз, айн адамды Махира Асадова Узрепорт каналы үші тоғырдан-тоғыры болген сұхбатке шашып кеттілер. Біз қам олан орқалардан табиеке етіп келдік, чүнкі сұхбатымыз ақырға шытып кемегеніді. Енді Карат студиясы дейкен, қазы ішкерге кіреміз, фақат секен, чүнкі бұл айн адамды тоғырдан-тоғыры эфир кеті епті. Сұхбатымызды шо студияда давам еттіреміз. Сіз қайран қамес деген үміттамызы, чүндейлі деген үміттамызы. Мәне егітлі суратке олыш жарайаныды. Сіз үшкәрі екірке тұрасыды. Мәне айзілер, кәпімізді тастықлаш. Тастықлеймізді. Легендарный башлаучи Гули Икрамова бу көрсетуде, бу тоғрыдан тоғры эфирин башлаучисы. Әзізлер, хичем хайран болмайлы кимім өзгергенеге, чүнкі мен сұхбатны өтірген халатты алып болгенім үчін кимім ғычым болды. Ошанчу, ғычым болмайдыған көжінде көнелерім кейу алды. Бұ көне есіледі бұсы керек. Құлас, енді сұхбат түгәшіні, тоғырдан тоғыр жанлы эфир түгәшіні пайлыймызы ва сұхбатымызды давам етірамызы. Шу студияда павильон өзгерді қафы болышу. Айзылар, мәне бір дәқиқі қалды. Тоғырдан тоғыр эфир түгәйді. Эфир түгәді, әнді бұсынам. Ура! Түгәді, түгәді, түгәді. Түгәді, әнді ешкәрден тартып ап шықамыз опаны. Бой, ассаламу алейкум, қалайсыз. Сіз бұдыңыз кім әмә кедім ма орқызда? Чал, чал. Ассаламу алейкум, яқшымыз сіз түзуіміз. Ассаламу алейкум, шықамамыз. Ха, бол, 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 бол. Маңын телефоным жауапсын. Қасын қомасын де, болығы бір көріп алады. Самынан керей. Келейлі, келейлі. Анам өтіп қомасын фақат. Немейді, видеоге өтіп қомасын. Яқшымыз өз біліп, өтізуіміз өз. Әті шайрышке. Дәпашы шоу келдейсі ма? Йой, етам. Йой, ауыр, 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 ауыр. Расым үші болуымы? Мәне... Ха, Махир апа. Шартта ярмынан болдылар де, кеттілі. Прямой құрмат көтті, топы тұр. Бізді пасты светлі тайлап қойды. Сынан сұхбат пасты дауым етіреміз. Сұхбат елі бар ма? Бізді ғыз. Чапып келділі интервьюді. Мән ютуб канал, Мұрсады қыва біла. Шынақы, шынақы. Құлас, енді бізді сұхбатымызан дауым еттірамыз. Бара? Бара.
Да, холеса. Махира, мы с огнем обчихтик. Кит хоям больше мумкон. Лики киян джойден дометршке. Харакет калам. Ян аудиториян ерволешке. Диди фкалан джамла волешке. Кота дорогохода дишлегенсис. Кота коллективля дишлегенсис. Иркелана. Бабро, джамят мзеде. Бунарсан сизгенусис. Махаркали сизгенма. Ирбор, айолги мносабат бошкача. Ирюк боген. Айолги мносабат бошкача болед. Сизатачили биздача. Натори дейме на шунарса баба. Албатта натори. Айнақса бізді санаткорлығы жүдейм қиым бұл мәселеді. Нафақат ері бар, ері йоқ. Умуман, айол кішіге санатта юрушу өзі машаққат. Чүнкі бір күн өзді нече минті адамна мұлақатты боласыз. Хамамынан бір қыл қоды кәйфет езеш болуш мүмкін, қады кәйфет езеш болмасылығы мүмкін. Мұма өзі айол санаткорлығы, ман өзім айол күші бұген үшін жүдейін машаққатлығы. Хам, өдіма дейді, ойланы барабар ап кеттіш, хам фарзан тәрбиелаш, хам өші рейтингі үшіліп тұрыш, дайыми рашты, ижатты болыш, яны қал қызматлары да, дәвлет тәдбірлері да қатнаш. Қолы берсі, біз айол санаткорларға авалдан қана қадыр бір игріче, бір чап тамамынан қараш кенді. Енді кімлердір, бәлкі шу нотор үрген болушы мүмкін, лекен ұшы кіммідір айбы үшін, алы үшін вәлі жауап беш керей маз көп. Беш қол бара бар маз көп. Хаман санаткарлар, санатты үргенлер айнан ұшынақы егірі үрді үрадеген деп ойлашын өзі ноторы. Енді еркейлеріні мұнасабады қанақы. Бұар ұшынақы еркейлеріміз март, чапаны. Айнаса рахбар еркейлер. Да, рахбар еркейлер, біләсімі, мән көп арқабараттан ешіткен мән, өзімді ұнақы сезмәдім көп, нұма дейді. Тәкліфлер, башқалар болады. Лекен мәнге ашықдан ашық тәкліф білдірішмеген көп. Лекен ұша ұларыны елеге үрмегенім үшін бір нече еллер мән өзімі санатымды қана қадыр бір тұбдан бұрылыш, ясалышыға сабап жұп қоген инсанлайым бар. Мән шынақы инсанларыны, біләсімі, қайатты хата білін дүниеге кегенді бойлаймын. Чүнкі тұғры, халал, пак инсан хеч қачан башқа инсанға ниспеттен қабық ішлі қымейді, біләсізмі, яманлик қымейді. Тұғры таза айлады, халал, пак, рызқы еген инсан хеч қачан башқа инсанға. Чүнкі анасы бар, сіңілісі, апасы бар. Екі қызы фарзанты болса, жүді болмаса, пчағыны алды, оны зингер армаса, бұра көр дейді. Менімче, мен ұша, нема дейді, ilk hali suhbatimizni boshida ham aytdim, o'sha ittifoq davrida bunaqa narsalar bo'lmagan. Bo'lgan bo'lsa ham shaxsan men o'zim hayotimda ko'rmaganman. Lekin biz mustaqillikka erishganimizdan keyin shunaqa bir nohaqliklar, tazyiqlar, qanaqadir neobjavlenniy urushlar sizga nisbatan, sizni san'atingizga nisbatan, xo'p, men o'zim sizga bag'ishlamagan bo'lsam, demak, men uchun hamma yo'l yopildi degani emas-ku. To'g'rimi? Shuning uchun мен яқыламаймын мұнақы инсанларды. Бар-бар Аллах көріп тұрыпты. Мәлі бандасы мен жауап бермесем, Аллахтан бар-бар қиямат күні бір-бір сұрап аламын. Бұны қамасын сауал жауапы бар, чүнкі хадисләді әм етілген екен ке, шақли хайванның хаққы, шақсыз хайванға алып берілер ке. Оша шақсыз дейм қатта ке, оша шақлидге хаққы Аллах аберар кен. Яны хеч қачан бұрауны хаққы бұрауды қап кетмейді. Бұны қамасын савал жауаплары бар. Шын ече артықча, бәлкі кібірге беріліп, бапладым шын деген инсанларам бөгендір. Лекен бұны қысаплатыны, мән шы дүниада қаз көрватма оша инсанларын. Шы мәңге қиян инсанларын. Алхамдулиллах, мән дүниада ем қалы көрамын. Құда қақлысы. Махира апа, қайнона онаңыз хақыда көп гәпләштік. Құда қақлысы, шу елді оғылыз үйлендіріз. Иншаллах. Қайсы қайнонайыз қиян қатауланы қайтармасылығы қаракет қыласы? Өзізім бітті оғыл, өзді біз. Біләсіз мән, мән қар күн дуаларымды сөреймін. Аллахым, мән кешінақы ималы, етіқатлы, оғылымге оқшаген, дианатлы, таза, пак. Мән офарзантым болған үшін мәз, хақиқатта мән көчеді үйремен көп, чілейін мұнда қарап, анализ қып үйремінде. Намаз оқиды, харам нәрсе емейді. Артықша той қашамлыға арақлы қойылген, ішімге қойылген жайлығы бармайды, спорт нәші құлланады. Мән шы оғылымы өзіге оқшыған халал пак, ирадалы, айлам, болам чықан дейдіген. Мән шы
ибали хайали кискелишин сорайман ки. Эң мухими, ман өзім шу битта фарзанд, битта оғилга турмушга чиқдим, ўшани залолатини кўрдим, жабрини кўрдим. Ман Худодан сорайман ки, Худой менга шунақа бир ирода берган, шунақа бир гўзал хулқ берганки, ман шулар ёшланиб, бахти камолида, иззати икромида яшаган деб сорайман ман. Шунақа бир ёшлар бахтли бўлсин манга, қўша-қўша наваралар туғиб берсин, ман жуда болажонман. Манга шу фарзандларнинг камолини кўриб, бахтини кўриб юриш, Худодан сўраганим эртага қўй, шунақа манга кенг фел кетмас бир давлат берганки, ман буларга ҳамма яхшилигимни берай, ҳамма имкониятни яратиб берай. Чет элларга жўнатиш хоҳлайман, борисин айланиб келсин, борисин майлин ўқишсин. Ман ҳамма шароитни яратиб бериш хоҳлайман. Не 30 гача чиқиб имкониятингиз бор уйлантиришга нимага уйлантирмадингиз? Билсизми, битта ўғил бўлгани учунми? Қанақадир аввал боши ўзи етди, ман ҳозир чойланмайман у ёққа туриб. Qorani qitanib, sal oylanib, past balandini ko'taradigan bo'lganimdan keyin bu gapiga ham bir xursand bo'ldim, bilasizmi? Endi balki ketma-ket farzandim bo'lganda men allaqachon shu to'rtasini to'y qilib yubordim. Bo'l, bo'l, bo'l. Sal kutib o'tirishga vaqtim yo'q. Buni ham qo'yniga qarayotman, chunki takror aytaman, bitta farzandim. Men boriman, bugunim ham, kelajagim ham, avlodimni davomchilari ham shu farzandim. Shuning uchun to'kkan ko'ngliga qaradim, lekin bu yil o'zi asli o'tgan yil уже boshlagan edim. Bo'ldi endi bo'ldi. Deyarli boshlagan joyimiz yo'q, yo'q, yo'q. Boshlagan joyimizda bu pandemiya, kutilmagan bir nimalar boshlanib ketdi. 30 ta to'y mantim, bitta o'g'lim bor, 30 kishi bilan to'y qilmayman men. Meni ham o'zim orzu havaslarim bor. O'zi buzadi deydi. Yo'q, meni ham o'zim orzu havaslarim bor. Bitta farzandimki, men ham xohlayman 53 ta yurt ichida to'y qilib, katta to'yni bilishni. Ilohim shu niyatlarim yetqisin, Allohdan so'raganmi shu. Ilohim, ilohim. Demak, san'atkor qiz ravo ko'rmaysiz o'g'lingizga. Bilasizmi, san'atni hozir Gulxonam aytdilar, san'atni nonini yeyish juda ham qiyin. Bilasizmi, ko'pchilik aytadi sizlarga, maza, har kuni to'yda sizlar xursandchilik, voy, bilasizmi, bu xursandchiliklarga bu kunlarga yetib kelishi o'zi bo'layotgani yo'q va o'zi bo'lmagan. Men istamayman, men har ishni qilma orzu, har joyda bor tosh tarozi. Har bitta ishni o'zini mas'uliyati, o'zini og'ir balandpasti bor. Lekin san'atda, ayniqsa san'atkor ayol, yana kelinim bitta uyda bitta san'atkor bo'lsin. Bitta yulduz yetadi bitta uyga. Mohira opa, boya ham suhbatimiz boshida ham aytdingiz. Men ham sizni anchadan beri kuzatolmayman suhbatga tayyorlanish jarayonida. Instagramga umuman to'y g'asham bilan qo'ymaysiz. Lekin bugungi kuni shunaqa urf bo'lgan, g'ashingizga tegadigan, aslida bizga tegadigan darajada to'yga chiqayotganini ko'rsatish, kus-kus qilish. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi o'sha yoshlar, nafaqat yoshlar, yosh kattalar ham bu narsani urf qilishyapti. Ayniqsa Instagramda. Istoriyalarni ko'rib bo'lmaydi, faqat to'y xizmat. Chet eldan kuzatamiz, Rossiyadan kuzatamiz. Hech kim to'y qo'ymaydi, ularga uyat hisoblanadi to'y qo'yish. Chunki korporativ deyiladi ularda. Korporativ это san'at tilida xaltura deyilgan. Xaltura bu professionalizm emas. Bu endi bizni bilasizmi? Levi topiladigan pul. Levi topalamiz. Bizni endi o'zbek istoriyasi yonda emas, umuman SSR, sobiq SSRda asosan san'atkorlar mana shu to'y qasham, har xil banketlar, o'tirishlar, marosimlardan ishlab ijod qilib topadi. Boshqa bizni daromadimiz yo'q. Lekin mana chet ellarda o'sha Gollivud deymizmi, yo Yevropa mamlakatlarining yo'da avtorlik mualliflik huquqi shu darajada chiroyli muhofazalanganki, hattoki bitta kinoda chiqib rol o'ynab bir umr ishlamasdan o'sha sizga tomib turgan gonorarizga yashashingiz mumkin. Lekin ming afsuski bizda bu narsa hali shu kungacha juda ko'p harakatlar bo'lgan. Hali ham shu kungacha biz men shaxsan o'zim hamma qo'shiqlarimni o'zimni shaxsiy hisobimdan qilaman. O'sha kliplarimni olisham o'zimni shaxsiy mana pro sponsorim, yo bir prodyuserim, yo bir men uchun bir jon qaytadigan bir insonim yo, mana millionaleva, millionta prava deydigan. Yo to'yga chiqsangiz bu boshqa masala. Lekin ha deb uni ko'z-ko'z qilish bu e'tibordan chetda qolishmi yo pulmi faqat? Yo'q. Bilasizmi, men to'g'ri e'tibor qilgan ekansiz, qoyil qoldim. Men nafaqat to'y hashamlar, hattoki restoranlarga borib o'tirib yeyotgan ovqatlargacha qo'yishadi. E'tibor qilganmisiz? Men shu narsani o'zimizda ham shu xato o'tadi. Bilasizmi, men nimaga bu narsani qo'ymayman? Bor oila bor, yo'q oila bor. Zo'rg'a kunini bir buxanka nonga pul topib ro'zg'orni yuritayotgan oilalar bor. Kimlar uchundir millionlar pul emas. Bir restoranga bir o'tirishga kirganda biror bir mingni tashlab chiqib ketadigan insonlar bor. Lekin tarozini hamisha men
پلارو بیت جای گوش که خراب حرکت کردم شاید خان هیچ کیمی ملال کی مسلک کستیم. چونکه بولد وای و کرد و چرالی کوینی لاریز باره که وای و تو قطعن چرالی زم داره که چه چرالی پیچوس که قوارب سس دب مشلن یاز بود ترشاد خالیم بقار دیدم که کریگه ماز برون شخصیت دیگه تیگه دیگه برون نما خمیت دیگه تیگه دیگه برای آخر بوت دیگه نرسالانه من عموما قویمیم نه فقط اینستاگرام فیسبوک دیم من اوزم ایده جدیم یاش کورم اوی بکس بولشه ایده تاملا تایلیم شرغلر تاملا یا بر شریلیکلر، اون بنار سر تایل سام، ویام یه لد برده بر کوب قیامان. اونیام قویشون سبب بار. چونکی جدا کوبچلین آنگیه شناکشوریه سینگی پایان بر نار سبار کی؟ سنتکارلر. آیا سنتکارلر؟ من خونه سوسک اورمیده، من اشکالش بلمیده، آل پیکال تبلمیده، فقط چک اوزان کوس کوس کالش بلمیده. لیکن بیش کل بار بار ماست. بار آیا سنتکارلر؟ بلکه سه کنچلی. حقیقت اویده بلکه خدمت کار بارده. آشکارت نقبیرات کن بارده. لیکن یاردم چی یوغه؟ یوغ ما اوزم ویده وی بکسم ما اوزم کریو دیگه ماشین هم زبر که اند همه نرسن اوزم قلمان چونکه شوندن لذت ولما من آنها من برینچ نبوده من فرزندم که شو اول من آنها چون واش شرم بود زور بود رحمت دست من یه چی ای کتی یکسک باها بو اسکر مکافات نگیم دند زور دی چون که اون دم اون دم من کویب درم اینکه اونیم سلرگیم ایلندم مختنش چون ماست شو قنقدر بر بز ایال سنت کردیم خود کس کس کلش چی گرال میگیم از خوشالارم از کلیپلارم از یا کیم کچلارم از بلکه بز دیم بار بناک خکمت لی تمالارم از دیگه ما نداه بلکه باشکلارگی بر اورنک تاریخ است قیارم لیکن حال شو وقت که چه من نیچیل اون یه بود تو فیس بک تو بار لیکن که اینستاگرامم پروفیلم من یا پخ پویگم من ات بوسه بریارم یا یکی مینت آدم یام اوزم تانگیان اوزم بلگیان یا کلارم هرم داش لارم از یا پخ پویگانم سببیم همه من قبل کلش استمی من همه من بو اینترویو دنکه یه نکوزه تو جلسه کوپایش اندک بزن یوش نام دتولی سرگوتش یه نیم نقدیده خارخل یهش یه من گپ لرنی اتتم کو باشد شنا که اخ پلا من دم ایتما یوش الله سنت کار بوسه سر کیم سام بو کیم نمونچون بودن تن مگه آدم اینجا من که سوزله یازه دو الگه اوزم چون اقل نه اخ مادا اورگند کورب چک کت منش نیچ یاب قیامه یاب دیگه جایم بار کی یاب قیامه شو بارم شو. ماهیرا به فرزند عیال کشنه حاصل دشت. اولیز بیت لیگی در هیچ اکسینی هم نیست. یا قل خم دلیل باره گشکر قیام من چونکی من اشو بیت ترمشم نشو بیت فرزندم بار. بو مسیگی هم ممکن نده. چونکی یکار دیدم من کسر هم نتوقم من اولم من. بلکه شو فرزندم بلکه من گه بیرل مسئله کن خدا دان راست سورا پایین ماشا پایت دیم بیت بوسه دو بایلا میگه ماشا شو نقا آغر باز من شو نقا بر دوما دید تینچ فرزند بیرگن ماشا آیلام شرایط ده خد بیغلی بردگن برخل یغلاق بالا بولا دی شو نقا بو مسئله من اصابلان اوز تاریلش بکت کن جای دستم خدا هم شو سورا گنم بیرگن شانسیش چه ماشا اتقز بکتردم خریدگن آدمم یو وی کلی که تدوام من کرد سوتش نه. اونها بر ایلند کسیم اونا بترگیم بولارد. شو سیکن تلاشش باش لدن یعنی که بنا رسه بولی گلسم. آیا پاپ؟ آیا پاپ؟ لولو یا؟ آیا پاپ؟ دبکلارد. دیشو بولم. اوتارد. اوتارد. شو خازر شو بگن گیم آن نمی گپیز بسه من گیتیم دیدم من هم اون قلم هم اون وزرم هم من یاردم چی من اوزم بوسم بومسم شو بالا منگه حال شو یاش که کرب برار مدت منگه بو ایش قبیر مدیز من نقه قبیر مدیز یا که بومسم اونه من اوقاتم یو دیگه نمست من اویده بوسم بومسم آش اوقاتم یم قبکه تورده من اویده بومسم بوسم اویم یم تازه لب قویده شو بالا قطق ترگم هستیز؟ جده قطق ترگم قطق ترگم دیپلماتی اونیورسیتی قاشت اگه گیمنازیه دو قیم مکسیم گرکی ده ایتا بلاس هم ما کتتلارنه فرزنده وزرلارنه فرزنده اقیده بلاس از شنقه انسانلارنه فرزنده که یامان تازی قد قزد کن انسانل کب بولاده من اوشو بالا لگیدن یپرب کلاردم بالا شنقه نرسالر بار نرکوتیک دیگن نرسالر شنقه نرسالر بار ایچملیکلر سپیرتلی ایچملیکلر سان اوزین سیز میگن خالد که شونو بر مدت کی مدت دب آل داد سول داد سان شیل دو آبکر پوش میگن سان خشیار بگن دب بالا بالا ما خود اوزم خنقا ترمش ترز دب کات دب بگم سه بر سانی بوش کوی میگم من تا یک وان دوی که بار آرده
сузушке барарды, хатта тенниске катнаштырганман. Репетиторларга математикадан, физикадан, англис тилидан. Хаптаси бош бўлган эмас. Бола бўлиб мундай кўчада юрган эмас шу бола. Мана ман опам қўлларида кўпроқ катта бўлган, ман ўзим чунки тўйларда, гастрольларда, чет элларда кўп бўлганман. Шу опам ҳам бир сония тинчитмасдим-да шу опам. Тега кетда шопер қилиб берган эдим, мактабга олиб боради, олиб келади. Ўша шоперимиз айтарди, чиққандан бечара ухлаб қолади, синқиллаб. Дарсда эта кейин келиб, ухлаб келиб, овқатини етиб тренировка кетади, репетиторга кетади. Ўша қанақа экин эксеңиз, уруғингизни, ўша қанақа парвариш қилсангиз, бола ўша томонда кетар экан. Агар ўша таълимига эътибор қаратмасангиз, бошқа қилмасангиз, ўша қайси йўлда кетишни истасангиз, шу йўлда кетар экан. Ман ўзим бир сум пул топсам, китоб олардим. Шу болам ҳам шунақа. Пул топса, китоб кўтариб келади. Бош қолса, китоб олади. Лекин китоб ўқиган, биласизми, сўз бойлиги кўп қўяди. Албатта. Маънавияти кучли бўлади. Сарунни таниши бошлайди. Фикр доираси кенгаяди, биласизми? Ва ўша қаҳрамонлар билан бирга яшайди шу бола. Яшайди шунақа. Хо у ижобий бўлсин, хо у салбий бўлсин. Ўша биз болаликимизда эсласангиз гостях у сказки бўлади, қарпач жума куни. Биз шунга мактабдан югуриб етиб келардик. Мана ҳозирги боларга ман яна афсусланаман. Шу боларни онгини қанақадир қўрқинчли мультфильмлар қанақадир. Ман битта шу Симпсонни биламан, бошқа кўрмайман чунки. Биза ну погоди, ла-ла-ла-ла деса, вой, ну погоди деб, ким уйга яқин бўлса, бурт 50 одам кирарди. Ким уйни олдида ўйнаётган бўлса, театр миниатюр бўлади, миниатюр театр. Ўша музикалар бошлар, та-та-та-та-та деса, югуриб кириб кетарди. Биз шунақа бир қанақадир бошқача моҳиятли дунёда катта бўлган эканмиз-да. Ҳозирги бола биласизми, кейин қаттиятли эмас ҳозиргилар, ёшлар. Март чапан эмас, битта сўзли эмас, бўлиб ютиб кетадиган эмас. Ҳозиргилар озир бер берсанг эман, урсанг ўламан бўлади. Бу ҳам бир бизнинг ота-оналарнинг хатоимиз деймиз, чунки биз ҳамеша бирга яшамаймиз-ку. Аяб орамиз. Биласизми, булар қоқилиб қолиши мумкин ҳаётда. Ўша тўғри йўлга юнонтириш учун боланинг руҳиятини тайёрлаб боришимиз керак деб ўйлайман. Ман ўзим соҳам болалар учун ўша педагогика психология битирган учун уларни анатомиясидан бошлаб фикр доирасигача ўқиганман шу нарсани. Энди ундан ҳам бурун ўзим инсонларнинг ичида кўп яшайман, кўп юраман. Ман ҳаётда ҳам шу нарсага пишиб кетдим десам муболага бўлмайди-да. Педагогман, психологман, философман, ҳаммаси ўзим деб кетдим. Шунақа битта қўшиқ айтиб беринг, ман севган қўшиқ. Қайсы қошқа? Мухаббатнан чиқаз. Ҳақиқатда чи дегенге чиқаз экан, мухаббат. Вой, чи дегенлар чиқар тахтга, эришкайлар ишқи бахтга, қоматларни калолатар, вужудларни ололатар. Мухаббатни чиқарганда чи дегенге, гоҳи азоб, гоҳи роҳат жону танга. Чидаганга чиқаргандир, чидаганга муҳаббатни чиқаргандир, чидаганга. Чидаганга чиқаргандир, чидаганга. Вой, муҳаббатни чиқаргандир, чидаганга. Каверлар мана ҳар хил кўрсатувлар бўлаётди-да. Ёшлар айтса хурсан бўласизми, хафа бўласизми? Албатта айтишсин, нимага хафа бўламан? Мен ўзимдан ҳам яқинда Ўзбекистон халқ артисти Ҳошимбек Исмоилов устозим бўладилар. Жуда ҳам кўплаб чиройли қўшиқлар ёзиб берганлар. Миннатдорман. Яқинда ҳам бир қўшиқ менга ёзиб бергандилар. Юрагингиз тоштанмай айтинг деган. Мана шу Ҳошимбек акам ҳамма қўшиқлари шедевр бўлиб яралади-да. Ким ижро этса ҳам. И Конститутсия кунига катта давлат тадбирига мана шу қўшиғимдан қошларга ўсма қўйитсангиз, учганда кўрмадингиз деган қўшиғим бор. Абдухошим акамни ёзганлар, шоир Шокирхон, Шокирхон Ҳакимий, фарғоналик марҳум шоирimizни сўзлари билан. Бу қўшиқни мен айтганимга 30 йилдан ошди. 30 йил бўпти. 92-йил ижро этганман. Ва мана шу Конституция кунига уни бошқатдан янги йўналишда перезапис деди, перезапис қилдик. Шу ерда ўша мақомчиларда ишлаган ёш қизлар опа, мен ҳам айтганман бу қўшиғингизни, мен ҳам айтганман, иктиштолари эшитди. Майлими айтсам, айтдим, бемалол айтинглар. Қўшиқ то ичингизда сизда сақланиб турганча сизни маҳсулотингиз. Халқга чиқариб юборгандан кейин халқнинг қўшиғи. Айтинглар, бемалол.
Оша, лекин бир нәрсәге мен урғу беріп отмақшымын. Көп қошуғыларын ижра етіп отқанда мен шахсан өзім. Мысалан, мұнтаз қасық қошуғыларын, я оша чет елні хит дәрежесіге айланған, машхур хонандаларын қошуғыларын ижра етсемем. Хардан бір нәрсәге өзімге талап қоямын ки, албатта хеч қачан оригиналдан өткізіп етмейсіз. Чүнки оригинал ол қанақа етілшіден қатты назар, хали космонавт бірінші Гагарин шыққанда, ондан кейін мыңта космонавт болса ham Гагарин бола алмағанчалік, оригиналдан еш кім өткізмейді. Лекин оша оригиналдаки ета алсаң, деймін өзімге. Еткен деймін. Болмасам, бұзып ашуланы, вай, расуа қыпты, бекар етіпті. Мен өзім шынақы деймін. Қойын мақыларды етіп, расуа қыпсан деймін. Ошынақы дымасылылар үшін, мен өзімім, мәселен, Хьюстонны, Айвыл Олғыслайы, қошығын ижра еткен мен. Көпчілі, ошы қошығыны ижра еткенін екен, жүрді жүрді чырал еткенсіз, адин қаднамы. Бұл мен үшін ең кәтті бүйік бір тарыф ба бір бақт. Чүнкі Хьюстонды қайауды, мен қайауды ма. Лекен ошы қошығын яратшымды, мен шын арсы кейін ғу берген мен ке, от қызып ет алмасанген, ет қызып ет. Чүнкі бұзыш керек емес, ұжы классик мақамыға еге бөген бұл қошығыла. Ошы телехранитель киносы шыққанда 92-й ел, мен шында көріп, оның қар бітті өзі қошығылары. Қар бітті цитаталары. Оша қар бітті ошы фильмді ижра еткен, қар бітті қошығы чырайлы. Ошанда лекен бұл қошығы маған қана қатып бошқача меғір берген мәнді. 2005-й ел қошығыны ижра еттім, бұны ижра етіп клип яралып ТВ марказ боларды, пайты НТТ, Замин ФМ. Ларда айланышыға сабапчы бөген нәрсе, Афғанистан елчіқанасы, манышы Ташкен шағарды, жүді көпләп чет ел елчіқаналары үшін еңгіл базым кечасы қыберішті, изидио ресторанды. Бағы шерде маны қонанда қылып чақырыш кәнеді. Албатты енді кегенізден ке өзізі машғыр қошығыларыз ижра етасыз, ба қарасан, асасан чет елліклер, оларға енді қамалар үшін кемедір Афғанча, кемедір Иранча қылып етмадым де, ақырыда манышы қошығынан үкілі екілладым, чүнкі әвәл башы бұ Англис тілі қамаға яқын тіл. Мирабой тіл, ға. Ва қама күшінадыген ижра. Ва қала берсі бүкін оны дейерлі 100% өшетті отыргелі көрген болыш керек. Шу қошығыны ижра айты бүгін үші Афғанистанның Ойна ТВ деген каналы бар екен, чейнелі. Шу ауаткен екен, Бразилияда мемлекетке прямой эфир кеткен екен ұшы пәлләді. Шу яқшы бір рахбарлары келділі, кейін өзізге құлақ езге шіпшеймен кімлігіні. Шы инсан микрофонны алып, әгер дәлі біз мәнеші фильмні көрмегенімізді, бұл қошық шуханандан қошық екені білмегенімізді, біз бұл дәрежеде тұрып, тікке тұрып қаммалары қана қадыр минутлар давамыды қарсы бұл кетті. Біз білмегенімізді бұл ижра үшіні қошық екен, біз сізді ижра ездіп ойлаген болардық. Шу дәрежеде мақарат білен ижра етіпсіз, бір ілтимасым бар, мәне шу қам мәне алды да ғуақлығы да сөйлейді. Бізге мәне шу қошық езіні, тасвиріні берейін, яғни клипіні берейін, біз өзімізді Ошо Афғанистан арқалы беріладыған чиновниктеріміз арқалы береміз. Бұл канал нафақат Афған халқы, бәлкі бүтін өзбек милләті, бүтін мұсылман дәвләтлеріге көрсетілады бұл, трансляция болады. Дегенлерден кен біз қанақадыр бір хафта 10 күн нечеде мана шу клипні алышке харекет қып кеттік. Ва енді біләсіз, ижадкар бір нәрсен яраткенден кен, ойын чертеді чанг басы өтшіні қоқыламейді. Ма енді алынды-алынды біліге тақтым еткенімізді кен, еттім келейлі, біз өзімізлер үшін әм, шу нәрсені берейлі едіп. Ошы ТВ марка жүді машғыр болған пайтлар еді, НТТ каналлары, бір ешті құсуси каналларға берді, ва шунақа бір резонанс болып кетті, күтілмегенді. Вай, зор ижра етіпсіз. Бітті етпейін, бітті болсын, дейді, зор болсын. Тойлы келен тәкліф қылысы келін көуіләні рақсы келіп елтіма, қошығыз ижра еті берес, ағырды келін көуіләніміз рақсы жүші берішеді деп. Атегіден шынген тәкліф қыладыған бұл қанышты. Бітті етпейін. Албатты, ой, енді, өзі түтілдейді. If I should stay, I would only be in the way. So I'll go
But I'll know, I'll think of you every step of the way. And darling, I love you. Яқой. Қатты чиройли жирой экан. Сизни талқиңизда ҳам. Рахмат, Мохира опа, суҳбат учун, ишонганингиз учун, дардлашганингиз учун, маслаҳатларингиз учун. Ҳаммаси очилганингиз учун рахмат. Сау бўлинг. Ваъда қилган эдим, бу нарсаларни гапирмайман деб, шунақа қилдингизки, гапирib ордим ҳам ҳаттоки. Ҳамма шундай қилиб келади, гапиртирib ординг деб. Гапирмай. Шунинг ҳам кузатувчиларимиз маза қилиб томоша қилишади. Очиласизлар-да, шу очилишингиз иш қилиб, ҳамма. Рахмат, сизга таклифингиз учун. Шунчалик эътибор билан, яна орқамдан қувлаб келасиз. Bunaqa bo'lishini hech kim kutmagan. Suhbatimiz tugamasdan hattoki mana jonli efirimiz ham bor edi. Unga ham qatnashdinglar, mana sababchi bo'ldi. Bu ham balki qanaqadir Allohdandir. Bu ham yaxshilik. Yaxshilik. Guli Ikrom bilan tanishib oldim shaxsan. Endi ulardan ulardan albatta chaqiraman. Albatta, xudo xolasa albatta chaqiraman. Siz bu xonani tanishib oldim. Ko'rdingizmi, kimgadir kimdir sababchi bo'ldi. To'ppa to'ri, to'ppa to'ri. Oparaman. Ijodingizga barkamollik. Kanalingizga rivoj. Ilohim. Muxlislaringiz ko'paysin. Ilohimiy. Bugungi tilda podpischiklaringiz ko'paysin. Ilohimiy. Men sizning o'g'lingizning to'yida, siz mening bolalarim to'yida xizmat qilib beringlar. Inshaalloh. Xudo xolasa. Yaxshi kunlaringiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Azizlar, like bosishni, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni hamda chiroyli izohlarni qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Bora, всё. Bo'ldi, olib qo'yamiz dedik-ku izohni. Ochasizmi? Kelishga o'ldim. A, izoh. Izoh yopiladi. A, uni to'xtatib qo'y. Yaxshi etdingiz, aytishingizni. Izoh demayman deb. Ikki xil variantni yozdim. Azizlar, men Mohira opani bitta va'da bilan taklif qildim. Ular aytdilarki, agar yomon izohlar bo'lsa, albatta kommentariy ham o'chirasan deb. Lekin baribir ham like bosishni, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutma va chiroyli izohlar qoldirishni unutma. Baxtimdan bag'ringa tochlar to'ldimi? Kulsam ko'zlaringga yoshlar to'ldimu qorong'i ko'nglingga g'ishlar to'ldimu qayg'urma sen bilan yo'limiz boshqa qorong'i ko'nglingga g'ishlar to'ldimu qayg'urma sen bilan yo'limiz boshqa qo'lingda bo'lsa agar tashlag'il osmon oy bo'lsang tunlarin etma charag'on mening bu dunyodan ketmog'im oson yo'limiz boshqadir yo'limiz boshqa qo'lingda bo'lsa agar tashlag'il osmon oy bo'lsang tunlarin etma charag'on mening bu dunyodan ketmog'im oson yo'limiz boshqadir dilimiz boshqa qanaqa hitda shularingiz bor kim biladi